Farhod va Shirin. Chin mamlakati g'oyatda go'zal bo'lib, uni qudratli bir podshoh boshqarardi. Shohning osmondagi yulduzlardek behisob lashkari bo'lib, 100 mingta Qorun xazinasiga teng keladigan boylikka ega edi. Ko'pgina mamlakatlarning xonlari unga bo'ysunardilar. Shohning o'zi nihoyatda saxovatli fuqarolariga g'amxo'r hukmdor edi. Uning farzandi yo'q bo'lib, "Men bu dunyodan ko'z yumsam, taxtu tojim kimga qoladi?" deb afsuslanardi. Bir o'g'il ko'rish orzusida yetimlarning boshini silardi, befarzand fuqarolarga ham mehribonlik ko'rsatardi. Nihoyat orzulari ushalib, o'g'il ko'rish baxtiga muyassar bo'ldi. Xursandligidan ko'pdan-ko'p javohir va oltinlarni xalqqa ehson qildi. Butun mamlakat bezatilib, bir necha kun bayram qilindi. Chin ahli 3 yil davomida soliq to'lashdan ozod qilindi. Shodligi ichiga sig'magan podsho farzandiga yaxshi bir ism qo'ymoqchi bo'ldi. Chaqaloqning yuzida Farri Shohi, ya'ni shohlik nuri porlab turardi. Bu nur soyasi ostida esa himmat, iqbol hamda davlat o'rin olgandi. Shoh far so'ziga himmat, iqbol va davlat so'zlarining bosh harflarini qo'shgandi, Farhod ismi hosil bo'ldi. Bolani ana shu ism bilan atadilar-da, ipak matolarga o'rab beshikka beradilar. Lekin bu ismni otasigina qo'ygan emasdi. Chaqaloqning pokiza zotini ko'rgan Ishq ham unga Farhod ismini qo'ygan va uni firoq, rashk, hajr, oh va dard so'zlarining bosh harflaridan tanlagan edi. Farhod o'z tengdoshlaridan boshqacharoq bo'lib, kechalari yaxshi uxlay olmasdi. Doya unga ichirgan har qatra sut ma'no duri bo'lib singardi. Bir yoshga yetganida u beshikni tark etib yura boshladi. 3 yoshida aniq ravon so'zlaydigan bo'ldi, lekin uning so'zlari asosan ishq afsonalaridan iborat edi. 3 yasharlik chog'ida yoq o'zini 10 yoshli bolalardek tutar, bundan barcha hayron bo'lardi. Otasi o'g'lining bu sifatlarini ko'rgach, unga ilm berish vaqti yetganini angladi. Bilimli, donishmand bir ustozni topib kelib, Farhodni o'qitishga kirishdi. 3 oy deganda bolaning savodi chiqdi. Shundan keyingi 1 yil ichida avvalo Qur'onni yod oldi. Barcha o'qiganlari uning xotirasida qolar, bir varaqni ikkinchi bor ochmasdi. Muhabbat haqidagi asarlarni o'qiganida qattiq ta'sirlanib, oshiq chekkan dard uning qalbiga alam istirob solardi. Bu kitoblardan ta'sirlangan Farhod biron kishining ko'zida yosh ko'rib qolsa, zor yig'lar, ustoz uning bu ishlaridan lol qolardi. Otasi bilan onasi uning bu holatini ko'rib, qanday chora topishni bilishmas, xalq ham shahzodaning ahvolidan xabar topib tashvishlanardi. Shu tarzda uning yoshi 10 ga yetdi. Jahonda u o'rganmagan, ma'nosini anglamagan, o'zlashtirmagan biron ilm qolmadi. 10 yoshli Farhodda 20 yashar yigit kuch-qudrati bor edi. Endi u ilm olishni tugallab, harbiy hunarlarni kasb etishga kirishdi. Oz fursatda jangovar san'atlarini ham egallab, o'q otish, nayza sanchish, qilichbozlik, qalqon bilan jang qilish mahoratlarini egallab, el orasida tanildi. Farhod ilm va harbiy sohada erishgan yutuqlariga qaramay o'zini barchadan kamtar tutar, uning uchun podshohlik bilan gadolikning farqi yo'q, hatto gadolikni podshohlikdan yuqoriroq qo'yardi. Yigitchaning ko'ngli bilan ko'zigina emas, balki tili ham, so'zi ham, o'zi ham pok edi. Ana shu xislatlari uchun fuqarolar ham uni doim duo qilishar, u tomonga nogoh bir sovuq shamol essa Chin mamlakatining barcha xalqi sovuq oh chekishardi. Nihoyat Farhod 14 yoshga yetdi. Shoh farzandi kamolini ko'rib, har kuni xursandchilik qilardi, ammo Farhod ishqiy dostonlarni o'qir ekan, oshiqlar chekkan dardlardan ko'ngli g'amga to'lar, ishqiy ashulalarni eshitsa, ikki ko'zidan yosh arimasdi.
Hakon oğlunun halini ko'rib o'ylab o'yiga yeta olmas. Nega u hamisha g'amgin? Nega doimo ohu afg'on chekadi? Ko'z yoshlariga sabab nima ekan? Deb fikr qilar ekan, Xitoy mamlakatidagi bor go'zal u san'atkorlar, nayrangbozlar u sehrgarlarni chaqirtirib, uni xursand qilishga intilar, ammo Farhod ularning ishlari sirini tezda anglab yetib qiziqmay qolardi. Bularni kuzatib turgan otasi o'ylab-o'ylab to'rtta ajoyib qasr qurishga ahd qildi, toki o'g'li har faslda bir qasrda yashab, aysh-ishrat bilan shug'ullansin. Bahoriy qasr gulrang, yozgisi yashil, kuzgi qasr zafaroniy, qishkisi esa oq, kofur rangida bo'lishi kerak edi. Hoqon ushbu qasrlar bitgach, ularni chin mamlakatining eng go'zal qizlari bilan to'ldirishni, o'g'lining ana shu jannat misol saroylarda lazzatlanishini orzu qilardi. Qurilishga taklif etiladigan hunarmand ustalar, sangtarosh u naqqoshlar qancha toshlarni yo'nib, hovuz u gilamlar bilan bezatar, xilma-xil naqsh u rasmlar chizar ekanlar, Farhod ham ularning hunarlari bilan qiziqib, har bir san'at bilan mashg'ul bo'lsa, qasr bitgach esa ulardan lazzatlansa, dilidagi g'am u anduhlardan qutulsa, ayni muddao bo'lardi deb o'ylar ekan, Xoqon dili yorishib ketdi-yu, ichi shodlikka to'ldi. Uning Mulkaro degan bir dono vaziri bo'lib, Xoqon har bir ishini u bilan maslahatlashib bajarardi. Mulkaro o'g'lining murabbiyisi bo'lib, Farhod ham uni o'z otasidek ko'rardi. Shoh eldan yashirincha uni huzuriga chaqirtirdi-da, o'z fikrlari bilan tanishtirgach, shu ishlarni uning zimmasiga yukladi. Mulkaro Xoqon farmoyishini bajo qilish uchun ko'plab muhandislar u me'morlarni chaqirtirib, mamlakatdagi eng ko'ngilochar viloyatlardan to'rtta mavzeyini tanladi. Har qaysi joy suv va havosi bilan bir faslga mos bo'lib, shahzodaning orom olishi uchun maqbul edi. Shundan so'ng har bir qasrning rejasi chizildi. Unda ekiladigan daraxtlarning ham o'rni belgilab qo'yilgandi. Xitoy mamlakatida egizak ikki usta bo'lib, birining laqabi Boniy, ikkinchisiniki esa Moniy edi. Boniy me'morlik bilan, Moniy esa naqqoshlik bilan shug'ullanardi. Boniy qurgan binolar g'oyat mustahkam bo'lar, Moniy chizgan rasmlar esa xuddi jonli simolardek ko'rinardi. Yana bir ustodning laqabi Qoran bo'lib, toshkesarlikda unga hech kim teng kela olmasdi. Mulkaro shularga o'xshash yana ko'plab ustalarni to'pladi-da, Xoqon bu qasrlarni shahzoda Farhodning orom olishi uchun qurdirayotganini ta'kidlab, har bir qasrning hajmi va rangi qanday bo'lishi lozimligini tushuntirdi. So'zi tugagach, son sanoqsiz oltinlarni ularning oldiga to'kdi. Ustalar qo'llarini shimarib ishga kirishdilar. Mulkaro ularni xursand qilgach, kerakli narsalarni to'plashga kirishdi. Bu ishga 4 sarkorni tayin qilib, 100 ta ishbilarmon ustaning har biriga 1000 tadan mardikorni biriktirib qo'ydi. Har bir tog' ustida 100 kishi tosh qo'porar, pastda esa 1000 ta tosh pardozlovchi ish bilan band edi. Aravalarda qurilish joyiga tinmay oq u qizil toshlar tashilar, hamma yoqda ish qaynardi. Ishlar jadal borar ekan, osmonopar 4 qasrning qad ko'tarayotgani haqida shahzodaga xabar yetkazib turardilar. Bajarilayotgan ulkan ishlarning haddan ziyoda ta'rifini eshitgan Farhod otiga mindi-da, qurilishlarni ko'rish uchun jo'nadi. U bilan 100 ta kelishgan yigitlar birga borardilar. Qurilayotgan qasrlar oldiga yetib borgan shahzoda bir olam odamlarning jo'shqinlik bilan ishlayotganlari, 4 ulkan bino osmonga tegay deb turganini, havozalarning bulutlarga qadar ko'tarilganini ko'rib, hayratdan barmog'ini tishlab qoldi. Farhod ustalarning mahorat bilan tosh yo'nishlarini qiziqish bilan ko'zdan kechirar, o'tkir teshalari bilan qattiq toshlarni sariyog'dek kesishayotganini ko'rib, ularga tahsin o'qirdi. Qoran bajarayotgan ajoyib ishlarga ko'zi tushgan shahzoda uning san'atkorligini tomosha qilmoqchi bo'ldi. Otdan tushgach, uning o'tirishi uchun toshdan bir taxt tayyorlashdi.
Farhod unga o'tirdi da ustozga murojaat qildi. Ey mohir va bilimdon ustoz, yaratayotgan san'ating haqida biroz so'zlab bergil, toki uning mohiyati va yashirin sirlari ayon bo'lsin. Ismingni ayt hamda qanday qilib sening teshang toshlarni mumdek yengil yonayotganidan xabardor qilgil. Negaki biz bunday ishni shu vaqtgacha ko'rmaganimiz uchun ushbu san'at oldida aqlimiz ojiz bo'lib turibdi. Axir yog'och qattiqroq bo'lsa, unga pichoq ursang o'tmaslashib arradek bo'lib qoladi-ku. Teshanga qanday tarzda suv bergansanki, toshni yonayotgan bo'lsa ham zarar topmayapti. Sen toshga qayta-qayta urayotgan bo'lsang ham o'tkirligini yo'qotmayotgan temir metinning sirlarini ham aytib bergin. Toshga naqsh chizuvchi usta yer o'pib, so'zini duo bilan boshladi. Qof tog'i yaralibdiki, chaqmoqlar toshidan azor chekadi. Falak toshlaridan boshing omon bo'lib, toshlaring dardu g'am boshlarini maydalab tashlasin. Dushmanlaring nasibasi tosh bo'lsin u, ular mashaqqat tog'ida avora bo'lsin. Otim qoran, ishim ham ayon, qo'limda tesha yu oldimda toshlar. Metin bilan tesha nega doimo toshni yonsa ham sinmayapti deb so'rading. Buning siri shu asboblarga suv berishda. Biz bu sirni elga oshkor qilavermaymiz. Usta o'z asbobiga shu tarzda suv bersa, 100 yil tosh yonsa ham ular zarar ko'rmaydi. Xitoy xalqi bu san'atni egallab olam ahliga tanildi. Lekin hamma ustalar ham mening bilganlarimni bilmaydi. Bu so'zga dalilim shuki, ular men qilgan ishlarni qilisha olmaydi. Donishmand usta so'zini tugatgach, shahzoda undan oldimda o'z ishlaring bilan shug'ullangin. Zero bu san'at menga yoqib qoldi. Gohida tosh yo'ngil, goh toshga naqsh chizgin. Men ishlaringni ko'rib o'tiray deb iltimos qildi. Usta shahzoda ko'nglini xursand etish uchun ishga kirishib, tosh kesish va naqsh chizish bilan shug'ullandi. Uning ishlarini ko'rib turgan shahzoda tahsin aytishdan charchamasdi. Quyosh o'z nurlarini toshlar orasiga yashirgach, ya'ni oqshom tushgach, shahzoda tosh taxtidan turib shahar tomon yo'l oldi. Uyga qaytib kelgan shahzoda oromini yo'qotdi. Sangtarosh usta san'ati uning ko'ngliga bu hunarni o'rganish havasini solgandi. Shuning uchun tong otishi bilanoq otiga mindi-yu, yana tomosha qilish uchun qurilish joyiga tomon shoshildi. Yetib borgach, xilma-xil hunarlar bilan shug'ullanayotgan ustalarning mahoratini kuzatar ekan, har bir san'at siri bilan qiziqar, shirin so'zlar bilan ularning ko'nglini olardi. Bundan quvongan hunarmandlarning g'ayratiga g'ayrat qo'shilib, yanada yaxshiroq ishlashga harakat qilishardi. Shahzoda qoran sari yo'l olib, uning oldiga keldi da po'latdan tesha bilan metin yasashni iltimos qildi. Usta ishga kirishib, turli asboblar yasar ekan, ularga suv berishi bilanoq tosh yo'nib ko'rardi. Farhod usta qilayotgan ishlarini kuzatar ekan, suv berishning va tosh yo'nishning nozik sirlarini diqqat bilan o'rganardi. Shundan so'ng shahzodaning o'zi ham tosh kesish va yo'nish, toshga naqsh chizish bilan shug'ullanishga intilib, tez orada mohir usta darajasiga yetishdi. U ba'zan odamlardan andisha qilib yashirincha qo'liga tesha olar va boshqalar bir oyda bajarishi mumkin bo'lgan ishni bir kunda qilib qo'yardi. Har kuni shu tarzda shug'ullanishi tufayli uning hunari o'z kamoliga erishdi. 4 yildan so'ng 4 hashamatli qasr qurib bitkazilgach, ularni bezashga kirishildi. Binolarning tashqi tomoniga chiroy berishda qoran o'z san'atini namoyish qilgan bo'lsa, ichkarida moniy naqqoshlik qildi. Usta har bir uyga naqshlar va suratlar chizar ekan, uning yonida hozir turgan Farhod madadkorlik qilar, suratlarga rang berar, zarur bo'lganda tosh kesish va naqqoshlik ishlarini bajarardi. Ana shu ishlar davomida shahzoda mohir ustoz bo'lib yetishdi. Buyuk qasrlar bitgach, ularning atrofida jannat misol bog'lar yaratildi.
Har qaysi qasrga o'z rangiga mos chiroyli gilamlar solinib, shu rangdagi buyumlar bilan jihozlandi. Ularning har birida xizmat qiluvchilar ham qasr rangiga mos kiyimlar kiyib olishgandi. Bahoriy qasrdagi hamma narsa, eshiklar u derazalar, hatto ostonalar ham gul rangida bo'lib, havuz atrofiga lalu yoqutlar qadalgan, ichi esa gulrang may bilan limmolim to'ldirilgan bo'lib, ariqlarda ham shunday may oqib turar, chor atrofda rang-barang gullar ochilib yotar, har tarafda qimmatbaho gulrang kiyimlardagi go'zal qizlar kezib yurishardi. Yozgi qasr va bog'dagi hamma narsa yashil rangga belangan bo'lsa, kuzgi saroy va guliston sariq, zafaron rangiga, qishki qasr oppoq rangga moslangandi. Mulkaro qasrlarning bog'larning qurilishi tugallangani haqida Xoqonga xabar bergach, shoh uni tomosha qilish uchun otlandi. Uning chap yonida saroy ayonlari, o'ng tomonida esa shahzoda Farhod borardi. Barchalari avval bahoriy qasr bilan tanishib, undagi ajoyibotlar, bog'dagi 100 turlik go'zalliklardan bahra olishdi. Ikkinchi qasri yanada hayratomuz bo'lib, uchinchisi undan ham go'zalroq, to'rtinchi qasrdagi chiroy oldingi uchala saroy va bog'lardan ham o'z nafosati bilan ajralib turardi. Bir-biridan latofatli ushbu qasrlar hammani lol qoldirdi. Shoh ustalarga ularning o'zlari kutganlariga qaraganda 100 marta ko'proq in'omlar berdi. Mulkaroga alohida hurmat ko'rsatib, martabasini yanada yuqori ko'tardi. So'ng ana shu qasrlar va bog'lar go'zal qizlarning barchasini shahzodaga sovg'a qildi. Keyin mulkaroga har qaysi qasrda 3 oyga mo'ljallangan ziyofat uchun barcha kerakli narsalarni hozirlashni, yilning fasllariga ko'ra har qasrda 3 oylik xursandchilik qilishga tayyorlik ko'rishni buyurdi. Donishmand vazir ishga kirishib, tez orada 1 yilga mo'ljallangan shodiyonalarga hozirlikni tugatdi. Har kuni 100 ta ot va 1000 ta qo'y so'yilishi mo'ljallandi. Hisobsiz meva va shirinliklar, ichimliklar tayyorlab qo'yildi. Go'zal bahor kelib, butun tabiat xilma-xil gullarning rangi va bo'yidan, bulbullar va tong qushlarining huzurbaxsh kuylaridan latofat va orom kasb etgan kunlarning birida shoh Farhod va o'z ayonlari bilan gulgun qasr tomon yo'l oldi. Gul rangidagi qimmatbaho matolar bilan bezatilgan qasr ichida ajoyib bir taxt qurilgandi. Xoqon unga borib o'tirdi. Yonidan Farhod joy oldi. Taxt oldidagi gulrang kursida mulkaro orom topdi. Gul yuzli soqi barchaga gulgun may tutar ekan, mug'anniylar bulbuldek kuylashardi. Farhodning ham gulrang may ichayotganini ko'rgan Xoqon o'g'lining guldek yuziga boqib, behad shodlangani tufayli ko'zlaridan xursandchilik yoshi arimasdi. Shu tarzda 3 oylik bahor fasli o'tdi-yu, yoz kelib Xoqon, shahzoda va barcha ayonlar yozgi qasrga yo'l olishdi. Hamma narsa yashillikka burkangan saroyda ham 3 oy aysh ishrat qilishdi. Hamma yoqni qahrabo rangiga bo'yagan kuz fasli yetishgach, bazimlar kuzgi qasrga ko'chdi. Zafaroniy kiyimlar kiyib olgan shoh, shahzoda va barcha ayonlar bu yerda ham 3 oyni huzur qilib o'tkazishdi. Sovuq kunlar boshlanib, qish barcha olamni oq rang bilan bezagan ayyomda ayshu ishrat 4-chi qasrda davom ettirildi. To'rtala qasrda uyushtirilgan bazmlardan ko'zda tutilgan asosiy maqsad Farhodni xursand qilib, uning ko'ngliga o'rnashib olgan g'am va qayg'ulardan qutiltirish edi. Lekin shahzoda hanuz g'amginlik girdobida yashar, hamon biron kishining yig'isini ko'rsa, unga qo'shilib yig'lar, el chekkan g'am alam unga ham azor yetkazardi. Xalq boshiga tushgan har qanday istirob uning ko'nglini g'amnok qilar, yoqasi choq, ya'ni alam qayg'uga mubtalo bo'lgan kishini ko'rganda o'z yoqasini yirtib unga hamdardlik bildirardi. Birov ish haqida gap ochsa, uning hikoyasini qayta-qayta tinglar, oshiqlik belgilari yu holatini anglab
yodida saqlar, oshiq visol haqida so'zlasa, sevinchlarga to'lar, hijron damlarini bayon qilsa, ikki ko'zidan tinmay yosh to'kardi. Bu holatlarni ko'rgan Xoqon o'zining qilgan ishlari xato ekanini anglab, nima qilishini bilmay qoldi. Xoqon shu xususda fikr yuritar ekan, nihoyat yana bir ishni muvofiq deb bildi. O'zining qarib borayotgani, Farhod esa aqlli mard va pahlavon yigit bo'lib, faqat Chin mamlakatida xoqonlik qilishgagina emas, balki butun olamga sulton bo'lishga ham loyiq ekanligi, shohlarga xos barcha fazilatlar unda jamuljamligi, bir necha hunarlarni bilishi barcha ayblardan xoli ekanligi, yig'i va fig'on chekishdan o'zga biron kamchiligi yo'qligini o'yladi da, taxtimni unga bersam, davlatni boshqarish ishlari bilan mashg'ul bo'lib, o'z dardu alamlarini unutadi, degan qarorga keldi. So'ng davlat ayonlarini yig'ib, yoniga Farhodni o'tqizdi da, o'z maqsadini bayon qildi. Qarilik dardi bedarmondur oxir, bu ish ko'nglimda ko'p armondur oxir, ki o'lmasdin burun ochib ko'zimni, sarir uzra yigit ko'rsam o'zimni, ki ya'ni toju taxtu saltanat ham, sipohu mulku molu mamlakat ham, bori bo'lsa sening birla muzayyan, seni o'z o'rnima qilsam muayyan, sanga tutsam musallam podsholiq, haloyiq ustida kishvar xudoliq, manga shahlikda qulluk ham qilimdi, atoliq ham, o'g'ulluq ham qilimdi. Bu so'zlarni eshitib turgan shahzoda faryod urib o'zini yerga otdi-da zor-zor yig'ladi. So'ng otasiga uzoq umr tilab, shohlik ishi og'irligini, bunday mas'uliyatni o'z zimmasiga olish uchun tayyor emasligini, shoh ruxsat bersa, 1-2 yil Xoqon yonida bo'lib, davlatni boshqarish sirlarini o'rganishi zarurligini, oldin kichikroq bir ishni boshqarib, keyin hukmdorlik bilan shug'ullanishga o'tsa ma'qulroq bo'lishini odob bilan so'zladi. Farhodning bu so'zlaridan shodlikka to'lgan Xoqon o'g'lining boshidan zaru javohirlar sochish maqsadida uning qo'llaridan tutib, har xil ajoyibotlar bilan to'lib toshgan xazina ichiga olib kirdi. Xazina juda katta bo'lib, 40 ta uyning har birida 40 tadan ulkan xum bor edi. Yana 40 ta uy bir-biridan chiroyli matolar u qimmatbaho buyumlar, xitoy chinnilar u ipaklarga chizilgan go'zal suratlar, kimxob to'nlar, behisob javohirlar u qimmatbaho toshlar bilan lim to'la edi. Shoh bilan shahzoda xazina boyliklarini tomosha qilishib qaytishmoqchi bo'lib turishganda Farhodning ko'zi ajoyib bir sandiqqa tushdi. Toza billurdan yasalgan ushbu sandiq ichida nimadir ko'rinib turar, lekin qulflog'ligi tufayli u sandiqni ochib bo'lmasdi. Shahzoda sandiq ichidagi narsani ko'rmoqchi bo'ldi-da, kalitini topib ochishni buyurdi. Xoqon bundan ogoh bo'lib, bu sandiqni kaliti yo'qligi tufayli ochib bo'lmasligini aytdi-da, o'g'lini fikridan qaytarmoqchi bo'ldi. Sandiq ichidagi narsani ko'rishga g'oyatda qiziqib qolgan Farhod dedi: "Har ishki qilmish odamiy zot, tafakkur birla bilmish odamiy zot, ulum ichra manga to bo'ldi madhal, topilmas mushkile men qilmagan hal. Muning ham bilmaguncha aslu budun, muayyan qilmaguncha toru pudun, ne imkon kim qaror ulg'ay ko'ngulga, tasalli oshkor ulg'ay ko'ngulga", deb o'z so'zida turib oldi. Shoh qancha harakat qilsa, shahzoda shunchalik o'jarlik qilardi. Xoqon ilojsiz qolib sandiqni ochish haqida buyruq berdi. Sandiq ichidan yaltiroq bir ko'zgu chiqdi. Sharq quyoshigagina emas, balki Iskandar oynasiga o'xshardi u. Ko'zguni bezagan usta orqasiga uni ko'rish siri haqida shunday deb yozib qo'ygandi: "Bu ko'zgu jahonnamo bo'lib Iskandar Rumiyning jahon ahliga qoldirib ketgan yodgorligidir.
har biri aflotunga teng 400 ta olim bir necha yil mehnat qilib bunday jahon hikmatini yasashgan. Unga tilsim yashirilgan bo'lib, ko'zguni ko'rmoqchi bo'lgan kimsa bu tilsimni yechib, ko'zguni qo'liga olsa-yu, unga ko'z tashlasa, Tangri unga belgilab qo'ygan taqdirdan ogoh bo'ladi. Lekin ko'zgudagi tilsim sirini ochish juda qiyin. Bunga erishmoqchi bo'lgan inson Yunon mamlakatiga borishi, o'sha manzilda 3 ta ofatni yengib o'tib, baland tog' oldiga yetib borish kerak. Bu 3 ofatning biri ajdaho, ikkinchisi ahraman degan dev, uchinchisi oldingi ikkala ofatdan ham mushkilroq tilsimdir. Ana shu 3 manzildan o'tib olgan kishi 4-chi manzil bo'lgan tog' ichiga kirib, g'orda maskan tutgan Suqrot degan donishmand olimni topish kerak. U dono mo'ysafid agar tirik bo'lsa, borgan kishini murodiga yetkazadi. Agar u hayot bo'lmasa, uning ruhiga iltijo qilinsa, ko'zlangan maqsadga erishiladi. Bu yozuvni o'qigan shahzoda ko'zgu sirini ochishga qiziqib qoldi. O'z maqsadiga yetish yo'lida o'g'li chekayotgan istiroblardan xabar topgan Xoqon uni bu muddaosidan qaytarishga har qancha urinsa ham Farhod o'z orzusidan voz kechmasdi. Ota ham, o'g'il ham qiyin bir ahvolda qolgandilar. Farhod ko'zguda o'z taqdirini ko'rish orzusida hatto es-hushini yo'qotish darajasiga yetib qolgandi. Oxiri mulkaroni yashirincha chaqirtirib, o'z ko'nglidagi gaplarni unga oshkor qildi. Shoh ham, gado ham o'z taqdiridan qochib qutula olmaydi. Har kim peshonasiga yozilganini ko'rmay iloji yo'q. Mening ahvolim elni xavotirga solayotgan bo'lsa ham, taqdirimni bilish orzusidan kecha olmasman. Shuning uchun otamga ahvolimni tushuntirib, Yunon mamlakatiga borishimga ijozat olib bersang. Menga oq yo'l tilab duo qilib tursa, maqsadimga yetishishim shubhasizdir. Otam ruxsat bermasa, boshimni olib, maqsadimni ro'yobga chiqarish uchun safarga yo'l olishim tayin. Binobarin, otam mening jo'nashimga ruxsat bersa, yaxshiroq bo'lardi. Mulkaro shahzodaning ushbu so'zlarini eshitgach qayg'uga botdi. Nasihat qilay desa, Farhodga ta'sir qilmasligi kerak. Ko'zlaridan oqayotgan yoshni arta-arta Xoqon huzuriga yo'l oldi da, hech kim yo'qligida uning qoshiga kirib eshitganlarini so'zlab berdi. Shoh bu mojarodan yoqasini yirtib ko'ksiga urardi. Ikkovlon rosa yig'lashdi. Xoqon ahvolini ko'rgan mulkaro asta nasihat qilishga tushdi da, uni taqdirga rozi bo'lishga da'vat etdi. Shoh o'g'liga yana nasihat qilib ko'rish, buning ham foydasi bo'lmasa, safarga rozi bo'lishni maqbul deb bildi. Lekin shoh bilan mulkaro qilgan nasihatlar shahzodaning orzusini yanada kuchaytirdi xolos. Xoqon o'g'lini qamab qo'ymoqchi ham bo'ldi. Yana bu fikridan voz kechib, shahzoda ko'ngliga ozor yetkazmaslik uchun Xito va Chin mamlakatlaridan lashkar to'plab Yunonistonga yurish qilish, o'sha yergacha unga hamrohlik qilib, o'g'lining ahvolidan xabardor bo'lib turishni maqbul deb bildi. Yunon mulkiga yetib borguncha shahzoda balki o'z orzusini unutar, buning iloji bo'lmasa boshiga tushganini ko'radi-da, deb o'ylagan Xoqon mulkaroni shahzoda huzuriga yo'llab o'z qarorini unga aytishni buyurdi. Shahzoda otasining rozilik berganidan xursand bo'lib, vazirga safar tayyorgarligini ko'rishni topshirdi. Har tomonga jar solinib, lashkar to'plashga kirishildi. Tez orada mamlakatning har tarafidan behisob lashkar yig'ildi. Xoqon Yunon mulki sari yurishni boshladi. Shoh yo'l-yo'lakay bir necha o'lkalarni, dengizlarni egallab borarkan, u yerdagi aholi Xoqonni ko'rishga turli-tuman sovg'alar bilan kelib turishar, hukmdorlar ham ularni mo'l-ko'l sovg'alar bilan siylardi. Shoh o'z huzuriga yig'ilgan olimlarga murojaat qilib, bu safarimizdan maqsad mamlakatlarni fath etish emas, balki Yunonistondagi mashhur tog'dagi g'orda yashayotgan Suqrot ismli donishmand bilan ko'rishishdir.
u tog' qaysi tomonda ekanini, masofaning qanchaligini, qaysi yo'ldan borish lozimligini bilsangiz, aytinglar, dedi. Olimlar yer o'pib o'rinlaridan turdilar-da shohga qarab, olampanoh o'zlari tilagan maqsadlariga yetsinlar. Mamlakatimizda yoshi 500 dan oshgan Suhaylo hakim degan keksa donishmand yashaydi. Barchamiz uning shogirdimiz. Shoh so'ragan narsalardan bizlar ham xabardormiz. Olampanoh nimaniki so'rasalar javob bera olamiz, lekin bu masalalar haqidagi puxta javobni uning o'zidan eshitganingiz ma'qul. Bu qiyin jumboqni uning o'zi hal qilib bera oladi. Agar u bilan ko'rishishni istasangiz, biz oldiga boshlab borishimiz mumkin, dedilar. Shoh bilan shahzoda bu so'zlardan shodlikka to'lib, Yunon olimlari bilan birgalikda donishmand Suhaylo huzuriga qarab yo'lga tushdilar. Ancha yo'l yurishgach, dasht o'rtasida bir tepalik ko'rindi. Suhaylo hakim shu yerdagi g'orda yashar ekan. Hammalari otlaridan tushib, g'or tomon yurdilar. Olimlardan biri g'or ichiga kirib, donishmandni shoh bilan shahzoda uning huzuriga qadam ranjida qilishganidan ogohlantirdi. Suhaylo bu so'zlarni eshitgach, ularning kirishlariga ishora qildi. Suhaylo o'rnidan turib ikkovi bilan kulib ko'rishdi. Ular ham xursand bo'lib, donishmandning qo'lini o'pishdi. So'ng alloma ota bilan bolani o'tkazib, o'zi ham o'tirdi-da, ular bilan suhbatni boshladi. Yo'ldagi qiyinchiliklar haqida so'ragach, shuncha masofani bosib kelishdan maqsadlari nima ekanini bilmoqchi bo'ldi. Xoqon shahzodaning ko'zguni ko'rgandan keyingi holat haqida mufassal gapirib berdi. Bilimdon alloma ahvolni anglagach shod bo'ldi-yu, ayni vaqtda unga g'amginlik ham yuzlandi. Quchoqlab shahzodani xursand qilgan Suhaylo, "Sening oting Farhod," dedi. Bu ismning ma'nosini aytib bergach, bir necha savol bergan edi, Farhod bariga javob berdi. Donishmand uni peshonasidan o'pdi-da sajda qilib, "Alhamdulillah, o'z murodimga erishdim. Necha yuz yildan beri shu g'or ichida yashadim. Qancha-qancha ranju alamlar chekdim." Jamosib o'z kitobida mendan so'ng 1000 yil o'tgach Chin mamlakatidan Farhod ismli bir shahzoda kelib, Iskandariy Rumiy tilsimini ochadi. Lekin u ikki manzilda qahramonlik ko'rsatishi, avval ajdarni o'ldirishi, so'ngra esa ahramanni yengishi kerak. Mening so'nggi farzandim bo'ladigan Suhaylo duo bilan salomimni qabul etib, Farhod bu diyorga yetib kelganida unga yordam ko'rsatsin. Farhod ajdarni o'ldirganida katta boylikni qo'lga kiritadi. Devni yengganida esa Sulaymon payg'ambarning uzigiga ega bo'ladi. Tilsim ochgan kuni esa Jamshid jomini ko'radi. Bularni qo'lga kiritgach barchasini Xoqonga hadya qilsin. Unga esa dono Suqrot bilan ko'rishish hamda Iskandar oynasi yetarli. Suqrot bilan suhbatlashgach darhol ko'zguni ko'rish uchun Chin tomon jo'nasin. Ko'zguda nimaiki ko'rsa, bu voqealar uning hayotida yuz beradi deb yozilgan ekan. Men bu xabardan faxrga to'lib, necha yuz yildan beri senga muntazir edim. Sening boshingga tushadigan barcha mushkulotlarning chorasini topib qo'yganman, dedi-da Suhaylo g'or oldiga borib, bir idishni olib chiqdi va bu idish samandar yog'i bilan to'la. Men uni ko'pgina otashgohlardan yig'ib to'plaganman. Ajdar bilan olishish chog'ida bu yog'dan badaningga va qo'llaringga surib olsang, u seni ajdar og'zidan otiladigan o'tdan himoya qiladi. Ahramanni o'ldirganingda devning burniga osiqlik bir taxtachani ko'rasan. U tilsim ochishda senga yordam beradi. Tilsim ichida esa Jamshid jomini topasan. Uning atrofiga yozilganlarni o'qisang, Suqrotni topish yo'lidan xabardor bo'lasan. Suqrotni ko'rgach, ko'zgu sirini bilasan u vataning sari yo'l olasan, deb qo'lidagi idishni Farhodga topshirdi. U duch keladigan manzillar haqida yana maslahatlar bergach, endi yo'lga tushgil. Hamma mushkullaring hal bo'ladi deb umid qilaman, dedi-da bu hayotdan ko'z yumdi. Donishmandni yuvib, o'sha g'orga dafn ettilar-da barchalari yo'lga tushdilar.
anchagina yo'lni bosib o'tib, ajdaho manziliga yetib keldilar. U yerda dam olib, oqshom tushgach, ayshu ishrat bilan mashg'ul bo'ldilar. Tong otgach, Farhod poklanib, Xudodan zafar tilab, otasining oyog'iga bosh qo'ydi da undan duo tiladi. Shoh va barcha ayonlar shahzodaga g'alaba tilab duo qilishgach, barchalari ajdar makoniga qarab yo'l olishdi. Ajdar makoni uning nafasidan qorayib ketgan dasht bo'lib, unda badbo'y bir shamol esardi. Lashkarning ko'pchiligi bu shamoldan esi og'ib, otdan yiqildi. Farhod ajdohoning qorong'i g'ori ko'ringach, u tomon yurdi. Odamlarning isini sezgan ajdaho haybat bilan chiqib keldi. Uning tanasi balo tog'idek, og'zi esa tog'ning g'oridek edi. Ikki ko'zi xuddi neft o'tiga mo'ri edi. Har qaysi panjasi 5ta olmos o'roqqa o'xshardi. Og'zidan o'tlar sochib, g'ordan chiqib kelgan ajdaho shahzodaga ko'zi tushgach, og'zini balo darvozasidek ochib uning sari yurdi. Avval o't sochib, pishqirib oldin shahzodani, so'ng esa barcha lashkarni yutmoqchi bo'ldi. Shahzoda esa aslo qo'rqmasdi, chunki u Suhaylo aytganidek, badan u qo'llariga samandar yog'ini, ya'ni olovdan himoya qiluvchi dorini surtib olgandi. Ajdaho uni yutish uchun og'zini ochganida Farhod Xudodan zafar tilab qo'liga yoyini oldi da unga xanjardek o'qni joylab raqibi og'ziga qarab otdi. O'q ajdar tanasini teshib o'tdi-yu uni halok qildi. Farhod ajdaho g'ori ichiga kirdi. U yerda bir taxta osilgan bo'lib, unda ajdahoni o'ldirgan bahodir jasoratinga bu yerdagi xazinani mukofot deb bilgil. Doira shaklidagi bu g'or markazda 1000 botmondan og'irroq bo'lgan bir tosh bor. Qiliching uchi bilan uning atrofini ochib o'rnidan qo'zg'atsang, Haq taolo qudratini tomosha qilasan deb yozib qo'yilgandi. Shahzoda yozuvda tayinlangan ishlarni birin-ketin bajo qilib, Faridun to'plagan benihoya boyliklarga, oltin va kumushlar, turli javohirlar to'ldirilgan bir necha ming xumga ega bo'ldi. Xazina to'rida bezakli bir taxt bo'lib, uning ustida ajoyib bir dudama tig'li qilich va uning yonida quyoshdek yumaloq shakldagi qalqon turar, unga kimningki baxtiyor bo'lib, ushbu qilich bilan qalqon uning qo'liga tushsa, birini beliga bog'lab, birini osib olsa, 100ta dev bilan jang qilsa ham yengib chiqadi. Chunki Sulaymon payg'ambar qalqon qubbasiga ismi azamni yozdirgan. Buning xosiyati shuki, 100 mingta dev makr xila qilmoqchi bo'lganda ham bu ismlarni ko'rgach yer bilan yakson bo'ladi. Qilichda ham bu ism yozilgan bo'lib, shu ism unga o'tkirlik bag'ishlagan. Bu qilich bilan jang qilgan insonga dushman tizi ta'sir qilmaydi. Raqib la'nati shaytonmi, ahramanmi, kim bo'lsa ham ikkiga bo'lib tashlaydi deb yozib qo'yilgan ekan. Farhod bu ikki sovg'ani topgach, yaratganga sajda qilib, shodligi ichiga sig'may ketdi. Shahzoda qilichni beliga bog'ladi, qalqonni bo'yniga osti da lashkarlar turgan joy tomon yo'l oldi. Uni ko'rgan shoh bilan mulkaro yig'lab ko'rishdi. Ayonlar ham uni omon ko'rganlaridan shodlikka to'lib duo qilishdi. Quyosh ko'tarilgach, vodiyu tog' yorishib, ajdaho g'ori, undagi ajdaho tanasi ham namoyon bo'ldi. Xoqon bilan Farhod, ayonlar butun dasht ajdar qoni bilan bo'yalganini ko'rishdi. Shahzoda xazinadagi barcha boyliklarni otasiga sovg'a qildi. Qilich bilan qalqon xosiyatlarini so'zlab berdi. Xoqon ularni xazinadan ham qimmatliroq deb bildi. So'ng lashkarlarga dam olish uchun ruxsat berildi. Xoqon hammani ziyofat qilishga buyurdi. Ertasi kuni tong otishi bilanoq Farhod jang kiyimlarini kiyib, qilich bilan qalqonni osib, ahraman dev makoniga qarab yo'l oldi. Xoqon ham lashkarlari bilan uning izidan kelar ekan qattiq xavotirda edi. Shahzoda qo'shindan yarim yog'ochcha oldinda ildamlab borar ekan, ro'parasida bir o'rmon ko'rindi. Bu ahramanning bog'i bo'lib behad katta edi. 100 minglab keksa daraxtlarning boshi osmondan oshar, har bir bargi vasvasa ko'zgusi bo'lib aqldan ozdirar,
o'rmon ichi turli ko'rinishdagi devlar bilan to'la bo'lib, soylari shaytonlar ovozidek hayqirar, ariqlar ichidagi har qaysi tosh kesilgan boshni eslatar, shamoli devlar narasiga o'xshar, chinorlari qo'llarini har tomonga tebratib, orqangga qayt deyayotgandek bo'lardi. Farhod Haq taologa tavakkal qilib, ushbu o'rmon sari ot surdi. Ko'p o'tmay bir ulkan qasr ko'rindi. U yerda dev istiqomat qilardi. Ot tuyoqlari ovozini sezgan Ahraman boshini chiqarib, uzoqda bir otliq yigit beparvo holda uning qasriga qarab kelayotganini ko'rdi. Chavandozning ko'rinishidan devlarni ham halok qiladigan qudratga ega ekanligi sezilib turardi. Shunda Ahraman momaqaldiroqdek qahqah urdi da qo'liga minordek katta bir ustunni ko'tarib qasrdan chiqib keldi va Farhodga qarab: "Ey g'aflat bosgan odamzod, farishta o'tsa jonidan ayriladigan, burgut uchib o'tsa qanoti kuyadigan bu vahimali o'rmonga kirib kelishingdan maqsading nima? Nahotki o'lmakni istab qolgan bo'lsang," deya hayqirdi da Farhod boshiga gurzusi bilan hamla qildi. Shahzoda uning gurdisini qilichi bilan ikkiga bo'lib tashladi. Dev qasriga qaytib kirib, oldingisidan ham kattaroq gurdini ko'tarib chiqib, Farhodga yana hujum qilgandi. Shahzoda uning bu qurolini ham kesib tashladi. Bu holat bir necha bor takrorlangach, Ahraman g'azablanib tog' tomon yo'l oldi da ulkan toshlarni raqibi tomon otishga tushdi. Shahzoda qalqon bilan o'zini himoya qildi. Shunda ismi azamga ko'zi tushgan devning darmoni ketib yerga quladi. Farhod bu holatni ko'rib, Ahraman ustiga yetib bordi da qilich bilan uni halok qildi. Shahzoda devning hashamatli qasri ichiga kirib qarasa, hamma tomonda qator-qator eshiklar bo'lib, barchasi qulflog'lik ekan. Ularning tepasiga uy ichida qanday boylik borligi yozib qo'yilibdi. Bu yozuvlarni birma-bir o'qib borayotgan Farhod oltin va javohirlar bilan bezatilgan, atrofiga turli yozuvlar bitilgan ajoyib eshikka duch keldi. U yozuvlarda eshikning qulfi osonlikcha ochilmasligi, yaxshisi bunday orzudan voz kechish kerakligi aytilgan ekan. Bu sirni aniqlashga qiziqqan Farhod eshikni sindirib ichkariga kirdi. Xonaga ko'z yugurtirib, osib qo'yilgan bir yoqut qandilni ko'rdi. U nur sochib, xonani yoritib turardi. Qandilni tushirib ochgandi, unda Sulaymon uzugi turganini ko'rdi. Qandilga "Bu uzuk kimga muyassar bo'lsa, unga yozilgan ismni o'qib, Iskandariy Rumiy tilsimini ochadi va bu ish qiyinchiliklarini yengib o'tish yo'llarini bilib oladi," deb yozilgan ekan. Farhod uzukni o'pib sajda qildi da Xudoga shukronalar aytib otiga mindi va o'rmondan chiqib lashkar turgan joyga yo'l oldi. Barcha sipohlar Ahraman xavfidan qo'rqib turishgan ekan, shahzodani ko'rib o'zlariga keldilar. Xoqon Farhodni shod ko'rib xursand bo'lib ketdi. Shahzoda lashkarni boshlab o'rmonga olib kirdi. Ularni qasr eshigi oldida otlaridan tushirib, Xoqon va Mulkaro bilan qasr ichiga kirdi. Xazinani ikkovlariga taqdim etdi va uzuk haqidagi gaplarni ularga so'zlab berdi. Ikkovlarining ko'ngillari shodlikka to'lib, kechagidek aysh-ishrat boshlanib ketdi. Quyosh ko'tarilib, olam munavvar bo'lgach, Farhod harbiy anjomlarini rostlab otasining duosini oldi da Iskandar tilsimini ochish yo'lidagi keyingi ishni bajarishga kirishdi. Otiga minib yo'lda borar ekan, bir go'zal maysazor namoyon bo'ldi. U yerda hayot chashmasidek ajoyib bir buloqdan zilol suvlar otilib turardi. Qirg'og'idagi yam-yashil daraxt ko'kka bo'y cho'zib turar, buloq bilan daraxt hayot suvi-yu Xizr payg'ambarga o'xshardi. Bularni ko'rib ko'ngli yayrab ketgan shahzoda otini daraxtga bog'ladi da chashmaga tushib cho'mildi. Keyin murodiga yetkazishni tilab sajdaga bosh qo'ydi. Ibodatini tugatib boshini ko'targan ediki, ro'parasida yashil kiyingan nuroniy bir mo'ysafitga ko'zi tushdi. Farhod hayron bo'lib turganiga e'tibor bergan otaxon so'z boshladi. "Ey farzand, murod maqsadlaringga yetib baxtiyor bo'lgil.
Men Xizirman. Senga madad ko'rsatish uchun keldim bu yerga. İskender bilan obi hayot, hayot suvini topish uchun zulmatga kirganimizda men o'sha suvdan ichib abadiy hayotga erishdim u İskenderga nasib bo'lmadi. U tashnaligicha qaytib ketdi. Keyinchalik munajjimlikka qiziqib yulduzlarni o'rgandi, tilsimlar yaratdi. U bog'lagan tilsimlarni men ochishga o'rgandim. Ushbu vodiyda ham tilsim mavjud bo'lib, uni ochishda senga yordam bermoqchiman. Tilsimni ochish uchun hozirdan boshlab har bir qadamingni sanab bosishing kerak. Sening yo'lingda bahaybat bir tilsim uchraydi. Uning devorlari osmonga tutashib ketgan, o'sha joydan 12 ming qadam yurasan. Yo'lning ikki chekkasida keskir qilichga o'xshash toshlar o'rnatilgan bo'lib, yo'ldan salgina chiqqan odamning oyog'ini kesib yuboradi-da, u o'zini yana ushbu chashma oldida ko'radi. Yana 11 ming qadam bossang, yo'lda bir darband, darvoza ko'rinadi. Oldida bir sher temir zanjir bilan bog'lab qo'yilgan. Uning oldidan o'tgach, qo'rg'ongacha yana 1000 qadam yo'l qoladi. 900 qadam bosganingda bir tosh taxtaga ko'zing tushadi. Uning ustiga chiqib tepsang, qal'a darvozasi ochiladi-da, ichida temirdan odamga o'xshatib ishlangan bir jism ko'rinadi. U qo'liga temir yoy ushlab turgan bo'ladi. Yoyga o'tkir bir o'q qadalgan. Ushbu jism boshdan oyoq temir sovutda bo'lib, ko'ksiga bir oyna qadalgan. U quyoshdek yarqirab turadi. Odam 100 qadam yerdan unga o'q otib oynani teshib yuborsa, haykal ham devor ustida turgan 100 ta shunday jism ham qulab yerga yiqiladi. Shunda tilsim ham ochilib, ichkariga qo'rqmay kirish mumkin bo'ladi. Lekin o'q xato ketib, haykal ko'ksidagi oynani sindira olmasa, u bilan devor ustida turgan 100 ta haykallar otgan o'qlar o'sha odamga tegib, ilma teshik qilib yuboradi. Mening so'zlarimni o'qib olgan bo'lsang, ularni esingdan chiqarma. Qadamingni sanab bos, ismi azamni tilingdan qo'yma. Sher og'zini ochganida uzukni uning og'ziga ot. Uni daf qilgach yana uzukni olib, men aytgan toshgacha yurib borginda, tosh ustiga chiqib uni tepib, darvozani ochgach darhol qo'lingga o'q yoyini ol. Ismi azamni aytib turib, haykalga o'q ot. Bu so'zlarini tugatgach, Xizr endi hech qo'rqmay yo'lga tush dedi. Farhod uning oyog'ini o'pib, Muysafid aytgan ishlarni bajarishga jo'nadi. Sher og'ziga uzukni otib nobud qildi, yana uzukni olib sanab qadam tashlab, Xizr aytgan tosh ustiga chiqib qattiq tepgan edi, qal'a ichidan qattiq sado, kuchli ovoz eshitildi-yu, darvoza ochilgach ovoz yo'q bo'ldi. Ichkaridan temir sovut kiygan jism chiqib keldi. Shu payt devor ustida unga o'xshagan yana 100 ta shunday haykal paydo bo'ldi. Barchasi o'z yoylaridagi o'qlarini Farhodga otish uchun tayyorlanib turardi. Shahzoda ehtiyotkorlik bilan o'q va yoyni qo'liga oldi-da, darvoza oldidagi haykal ko'ksida turgan oynaga qarab otdi. Temir haykal u bilan birga devor ustidagi 100 ta o'qchi ham yerga yiqildi. Farhod yaratganga shukrona aytib, darvoza tomon yurdi. Qal'a ichiga kirganda hamma tomonda hadsiz sopsiz boyliklarga ko'zi tushdi. Iskandar 7 iqlimni egallaganda topgan davlatining barini shu yerga to'plagan ekan. Qal'a markazida bir imorat bo'lib, undan nur taralib turardi. Farhod uning ichiga kirib, butun jahonni ko'rsatadigan yaltiroq bir jomni ko'rdi. Undan shodligi ichiga sig'magan shahzoda o'z safdoshlari tomon jo'nadi. Chashma oldiga yetib kelib, otiga mindi-da, Xoqon huzuriga qarab yo'l oldi. Otasi bilan lashkar ahlini qayg'u-g'amdan ozod qilib, ko'ngillariga shodlik bag'ishladi. Barchalarini chashma oldiga boshlab kelib, askarlarini otlardan tushirdi-da, Xoqon va Mulkaro bilan birga qal'a tomon yurishdi. Farhod u yerdagi barcha boyliklarni, jumladan Jamshid jomini ham Xoqonga tuhfa qildi. Oqshom tushgach yana ayshu ishrat boshlandi. Ertasi kuni tong otgach Farhod Suqrot g'ori bo'lgan tog' tomon shoshildi.
Xoqon va lashkarning bir qismi uning izidan yo'lga tushdilar. Ancha masofa bosib o'tilgach, bahaybat tog' oldiga yetib keldilar. Uning bag'ridan 100 mingta tiniq chashma otilib turar, necha ming xil giyoh behisob kasalliklarga davo edi. Tog' bag'ridan juda ko'p g'orlar joy olgandi. Xoqon bilan lashkar bu manzaradan lol qolib turisharkan, Farhod Jomijamni keltiringlar, qo'limizdagi tashvishdan u xalos qilsa kerak, deb buyurdi. Tezda jomni olib kelishdi. Unga boqib barcha jahon yaqqol ko'zga tashlanib turganini, yetti iqlimning barchasi unda namoyon ekanligini ko'rishdi. Jomda Yunon mamlakati ko'rinib turardi. Keyin unda g'or ichi aks etib, Suqrot yashab turgan manzil ko'zga tashlandi. Shundan so'ng qidirib g'or og'zini topishdi-da, avval jahonnamo jomni unga olib kirishdi. Jom mash'aldek nur sochib, qorong'u g'or ichini kunduzdek yoritdi. U yerdagi yo'lni aniqlab, Suqrot makonini izlay boshladilar. Nihoyat yo'l tugab g'orning kengroq bir yerida hamma otdan tushdi. O'sha joyda toshdan yasalgan bir pillapoya ko'rinib turardi. Shoh, vazir va Farhod 5-6 poya ko'tarilishgan edi, bir ayvon namoyon bo'ldi. Shoh, mulkaro va shahzoda o'sha tomonga qarab yurishganda, uy to'ridan ularni ichkariga da'vat qilgan ovoz eshitildi. Uchovlari kirgan uyda bir parcha nur porlab turar, nuroniy bir mo'ysafid o'tirardi. Bu zotni ko'rgan shoh bilan shahzoda ta'zim qilib oldida yer o'pdilar. Mo'ysafid ulardan yo'l azobidan charchamadinglarmi? Yo'ldagi balolardan qiynalmadingizlarmi? Deb so'radi. Uchovlari boshlarini quyi solganlaricha lol bo'lib jim turishardi. Shunda Suqrot Xoqonga qarab, "Sen ko'p azob chekding. Buning evazini Tangri bergusidir. Biz tomon kelishda alam tortib behisob boyliklarni Sulaymon o'zigiyu Jamshid jomini qo'lga kiritding. Biz ham senga ikkita hadya beramiz. Bulardan biri yaxshi xabar, ikkinchisi bir javhardir. Xabar shuki, umring uzun bo'ladi. Ko'p mamlakatlarni qo'lga kiritasan. Ikkinchisi bir muhra, munchoqdirki, ko'p yashash davrida biron kasallikka yoki qarilik zaifliklariga duch kelsang, muhrani og'zingga olib suvini yutasan-da, darddan xalos bo'lasan. Zaiflik quvvat bilan almashadi, qarilikdan qutulib yashargandek bo'lasan. Suqrot mulkaroga boqib shunday bashoratni aytdi. Sen ham ko'p azoblar tortib bu tomonlarga kelibsan. Shoh qancha vaqt taxtda o'tirsa, o'shancha vaqt uning vaziri bo'lgaysan. Har qachon senga biron dard yo'liqsa, shoh haligi muhrani berib, dardlaringga shifo bag'ishlaydi. Lekin ikki narsadan, shamol bilan suvdan ehtiyot bo'lsang, ulardan senga biron kasallik yetganda Xudo senga madadkor bo'lsa, yana 500 yil yashaysan. Shoh bilan mulkaroga bu so'zlarni aytgach, uzr so'rab ularni uydan chiqarib yubordi-da, Farhodga yaqinroq kelishini buyurdi. Uning yuziga sinchkovlik bilan tikilib, ba'zi narsalar haqida so'radi, so'ngra shahzodaga qarab, "Huzurimizga xush kelibsan. Qorong'u uyimizni ravshan qilding. Men bu tog' ichida seni ming yildan beri kutib, qadamingga intizor edim. Alhamdulilloh, yuzingni ko'rdim. Vaqtimiz oz, chunki abadiylik ko'chasiga yo'l olishim kerak. Bilginki, jahon azaldan vaqtinchalik foniydir. Hayotdan maqsad esa ikkitadir. Biri o'zlikdan qutulish, ikkinchisi esa Alloh visoliga yetishishdir. Xudoni topish uchun esa o'zlikdan voz kechish zarur. Buning eng yaxshi chorasi esa majoziy ishqdir. Ana shunday ishq sening oldingda turibdi. Unga erishsang, haqiqiy ishqqa ham yetishasan. Otangga o'xshagan 100 ming xoqonu podsho unutilib ketadi, lekin sening yaxshi noming ishq olamida mangu qoladi. Dedi-da, unga turli balolardan asraydigan bir duoni o'rgatdi.
seni bu tomonlarga kelishing uchun sabab bo'lgan ko'zgu masalasiga kelsak, dedi Suhrot. İskandar tilsimini ochib, temir haykal ko'ksidagi oynani sindirgan chog'ingda o'sha ko'zguning tilsimi ham ochilgandi. Bu yerdan jo'nab, Chin mamlakatiga yetib borganingdan keyin ko'zguni ko'rishni istaysan albatta. Shunda orqasiga yozilgan gaplar uning yuzida namoyon bo'ladi. Uni ko'rar ekansan, ishq ko'nglingdan o'rin olib, oshiqlik davring boshlanadi. Keyin ko'zguga har qancha qarasang ham unda aks etgan narsalarni qayta ko'ra olmaysan. Ishq o'tidan ko'ngling o'ti osmongacha yetadi, lekin hech kim senga yordam bera olmaydi. Ammo oxiri o'z murodingga yetasan. Shunda meni ham yod etishni unutmaysan deb umid qilaman. Suqrot shu so'zlarni aytib tugallagach hayotdan ko'z yumdi. Farhodning dili qayg'u istirobga to'lib, Xoqon bilan Mulkaroni chaqirdi. Ular ham alam chekishib, donishmand aytgan gaplardan xabardor bo'ldilar. Bir necha dono kishini chaqirib, Suqrotni dafn etdilar. Ertasiga ertalab barchalari Chin sari yo'lga tushdilar. Xoqon, Farhod, Mulkaro va lashkarlar kechani kecha, kunduzni kunduz demay to'xtovsiz yo'l bosib, nihoyat Chin diyoriga qadam qo'yishdi. Xoqon o'z taxtini egalladi, Farhod esa oromini yo'qotib, xazina kalitlarini oldi-da, eshiklar ochilishi bilanoq beqaror bo'lib, sirli ko'zgu sari yugurdi. Billur sandiqni kalit bilan ochtirdi-yu, ichidagi ko'zguni qo'liga olib, unga nazar tashladi. Ko'zguda ajib bir dasht namoyon bo'ldi. Xilma-xil gul lolalarga, sunbul u binafshalarga, ko'm-ko'k maysazorlarga to'la bu dasht oxirida bir tog' osmonga bo'y cho'zib turar, uning ichida son-sanoqsiz odamlar ariq qazish bilan ovora edi. U odamlar orasida Farhodning o'ziga o'xshagan bir yigit ham tog'ni kesish bilan band edi. Bir payt tog' ichiga bir-biridan go'zal bir to'da go'zal qizlar kirib kelishdi. Ularga gul yuzli bir qiz rahbarlik qilardi. Boshqa qizlar oy bo'lsalar, bu ular ichidagi quyoshga o'xshardi. Ot ustidagi bu sohib jamol qiz Farhodga o'xshagan yigit oldiga qarab yurdi. Shahzoda timsoli qizning yuziga boqdi-yu, yaralangan ohu kabi nola qilib yerga yiqildi. Bu holatni tomosha qilayotgan Farhod ko'zguni yaqinroq keltirib, unda ko'ringan qiz jamoliga diqqat bilan boqdi-yu, o'z timsoliga o'xshab hushidan ketib yiqildi. Shahzodaning ahvolini ko'rgan xizmatkorlar darhol Xoqonga xabar yetkazishdi. U esa yoqasini yirtib, faryod urib xazinaga qarab yugurdi. Onasi o'g'lini o'lib qolgan deb o'ylab, sochlarini yoyib yig'lashga tushdi. Mulkaro bilan uning o'g'li, shahzodaning yaqin do'sti Bahrom Farhodning holiga boqib, ko'ksilarini pora qilishdi. U esa o'chgan sham kabi hushsiz yotardi. Bir kecha kunduz o'tgach, bog'dan esayotgan tong shamoli isidan o'ziga kelib, boshi ustida yig'lab turgan otasi bilan onasi Mulkaro bilan Bahromlarga ko'zi tushdi. Bundan uyalib ketgan shahzodaning yana hushidan ketib yiqilishiga oz qoldi. Ko'pdan ko'p uzr so'rab o'rnidan turdi-da, ularning oyoqlariga yuzini surtib yer o'pdi va dedi: "Bilmon, ne hola dast bermish, ki sizga mujib ushbu motam ermish, bu ishgar xo'p, agar zisht erdi bori, manga billah yo'q erdi ixtiyori. Tuting, ma'zur kim rasvo bo'lib men, demay rasvo bo'lib men kim, o'lib men. Bo'ling xushbotinu, zohirda mendin, g'ubori asramang, xotirda mendin." Farhod xijolat chekib bu so'zlarni aytayotgan bo'lsa ham, uning joni bilan ko'ngli ko'zguda edi. Barchalari uylariga tarqalgach, Farhod yana ko'zgu yuziga boqdi. Lekin endi hech narsa ko'rinmasdi. Chunki ko'zguni yasagan olim undagi manzara faqat bir marta ko'rinadigan qilgandi. Bu holatdan mahsun bo'lgan shahzoda
boshimga og'ir tashvish tushdi. Lekin o'zimni para-para qilib tashlasam ham maqsadimga yeta olmayman. Shunday ekan, aql bilan ish ko'rishim va otamni xursand qilishim zarur. Agar betoqatlik qilib biror tomonga boshimni olib ketsam, Xoqon o'sha zahotiyoq meni izlab topish uchun 100 ming talashkarni jo'natadi. Ular butun Chin mamlakatini qidirib, 2-3 kun o'tmay meni topishadi. Sipohlar bilan jang qilsam, ko'p begunoh odamlar halok bo'lishi aniq. Axir Chin xalqi menga qanday yomonlik qilibdiki, men shunday yo'l tutsam. O holda qaysi ko'z bilan shoh ko'ziga boqaman u el yuziga qarayman. G'am alamimdan xabar topgan Xoqon meni asrash uchun atrofimga soqchilar qo'ysa, es-hushini yo'qotib devona bo'libdi deb oyog'imga band solib, uzoq bir joyga jo'natsa holim ne kechadi. Shuning uchun o'zimni ehtiyotlab, aqlni yuritib ish qilganim ma'qul degan qarorga keldi. Ammo kunlar o'tar ekan, quvvati ketib, jismi turli kasalliklarga chalina boshladi. Tabida jinnilik alomatlari paydo bo'lib, savdoiylarcha so'zlar ayta boshladi. Ko'nglida sabr va qaror tugab, qilayotgan ishlarini bilmaydigan bo'lib qoldi. Bu ahvolni ko'rib turgan shoh bilan vazirning dardu alami kundan-kunga ortib borardi. Ularning shahzodaga qilayotgan pandu nasihatlari foyda bermas, qanday chora topishni bilmay istirob chekishardi. Farhodning holati borgan sari og'irlashayotganini ko'rgan shoh tabiblarni to'plab, ular bilan maslahatlashdi. Ancha tortishuvlardan keyin tabiblar bir fikrga kelishib, shohga shunday dedilar: Olampanoh, shahzodaning mijozida issiqlik ko'proq edi. Shuning uchun mayni ham yoqtirardi. 2-3 yoshidan 11-12 yoshiga qadar o'qish bilan band bo'ldi. 2-3 yil kasblar bilan shug'ullandi. Buning ustiga uzoq yo'lni bosib o'tdi. Tilsim ochishni orzu qilib, ajdaru dev bilan olishdi. Shularning barchasi sabab bo'lib, mijozini issiq va quruq qilib qo'ygan. Hozirgi kunlarda havo nihoyatda isib ketdi, hatto buloqlar qaynab ketyapti. Bunday ayyomda faqat salqin havoli joylarda nafas olish shahzodaga davo bo'lishi mumkin. Dengiz bilan borilsa, 5 kunlik yo'lda bir ajoyib orol bor. Unda baland bir tog' mavjud. Uning ustida esa 7-8 ta buloqdan muzdek suvlar otilib turadi. Orol atrofidagi dengizdan yoqimli shamol essa, tog' cho'qqisidan sovuqlik ufurib turadi. Hattoki sovuqdan chashmalar muzlaydi. Shahzoda ana shu yerga borsa, ko'ngli ochilib, muborak jismi quvvat topadi. Tabiblarning bu so'zlari shohga ma'qul bo'ldi. Darhol mulkaroga dengiz safari uchun hozirlik ko'rishni buyurdi. Vazir tez orada barcha tayyorgarliklarni nihoyasiga yetkazgach, shoh Farhodni ogohlantirish uchun odam yubordi. Bo'lib o'tgan gaplardan, dengiz safari boshlanayotganidan xabar topgan shahzodaning ko'ngli shod bo'lib, shoh oldida mening ushbu so'zlarimni ayting. Shohning istagi mening istagimdir. U qayoqqa borishni istasa, men u bilan doim birgaman deb buyurdi. Bu so'zlarni Xoqonga yetkazganlarida uning ko'zi yoshga to'lib duoga qo'l ochdi. So'ng kemalarga barcha kerakli narsalarni ortishga farmon berib, "Men ham ertaga dengiz safariga chiqaman," dedi. Bu xabarni eshitgan shahzoda nihoyat shod bo'ldi. Uning maqsadi ham xuddi shunday edi. Ertalab shoh bilan shahzoda otlariga minib dengiz sohiliga yetib kelishdi. U yerda yog'ochdan yasalgan bir shahar ko'rindi. Behisob kemalar safarga tayyor bo'lib turardi. Ularning baland yelkanlari ko'zni qamashtirardi. Har qaysi kemaning ichi bir uydek kelardi. Katta kemalarning soni 200 ta bo'lib, 350 kemacha ham falak dengizidagi yangi oy hilollaridek ko'zga tashlanardi. Yana ko'plab tez suzuvchi qayiqlar ham bo'lib, kemalarning umumiy soni 1500 taga yetardi. Xoqon bilan Farhod o'zlariga mo'ljallangan kemaga chiqishdi-da, u yerda qurib qo'yilgan shohona taxtlarga o'tirishdi. Necha ming mohir kemachilar ishga kirishib, dengiz tomon yo'lga tushishdi. Orzulari bo'lgan orolga qarab 2 kecha kunduz suzishdi.
Shamoldan dengiz mavjlanganda yuz turli baliqlarga ko'zlari tushdi. Suv ustida har biri tog'dek keladigan ulkan baliqlar u yoqdan bu yoqqa suzib yurishar, orqalari umr daraxtini kesish uchun yaratilgan arraga o'xshardi. Nahanglar kichik baliqlarni ov qilishar, bir-biri bilan urushib ketsa, ikki tog' to'qnashgandek ko'rinardi. Xilma-xil jonivorlar behisob edi. Shoh bilan shahzoda har tarafga boqishib, bu ajoyibotlarni to'ymay tomosha qilishardi. To'satdan dengiz ustida kuchli shamol esa boshladi da, kemadagi kishilarning yuraklariga qo'rquv soldi. Qari dengizchilar bunday shamol har 100 yilda bir marta yuz berardi, u yaxshilik keltirmaydi, deb vahima qilib yoqalarini yirtishardi. Shamol yanada kuchaymasdan turib, shoh bilan shahzoda omon qolishlari uchun kema oldiga tez suzadigan bir qayiqni keltirishdi. Farhod unga tushib olgan ham ediki, katta bir to'lqin kelib urilgach, kema bilan qayiqni bir-biridan ajratib tashladi. Ota kemada oh chekkancha qolib, o'g'il tushgan qayiq dengiz to'lqinlari uzra suzib borardi. Ikkovlarining oralariga ko'rishish nasib etmaydigan ayriliq tushdi. Shundan so'ng to'fon yanada kuchayib, ketma-ket ko'tarilayotgan tog'dek to'lqinlar ko'pchilik kemalarni bir-biriga urib parchalab tashladi. Qorong'i tushguncha to'fon tinmadi. Nihoyat shamol to'xtab, dengiz tinchlandi. Tong otgach kemalardan ko'pchiligining suvga cho'kib ketgani, odamlarning aksar qismi halok bo'lib, anchasi baliqlarga yem bo'lgani, taxta parchalarini ushlab olib, omon qolgan odamlarni to'lqinlar har chekkaga uloqtirib tashlagani ma'lum bo'ldi. Lekin shoh bilan mulkaro katta kema ichida omon qolishgan ekan. Ichidagi odamlarning ba'zisi o'lib, ba'zilari esa behush yotardi. Xoqon kemasi bir qirg'oqqa yetib borgach, shu atrofdagi odamlar yetib kelib, to'fondan alam chekkan kishilarga yordam ko'rsatishdi. Behush yotganlar asta-sekin o'zlariga kelishdi. Shoh Farhodning g'oyib bo'lganidan qattiq istirobda qoldi. Keyin, balki to'lqinlar uni biron qirg'oqqa olib borib tashlagandir, deb tirik topishga umid qildi-da, Suqrot aytgan so'zlarini esladi. Omon qolganini g'animat bilib, o'z mamlakati tomon yo'l oldi. Dengizda kuchli shamol ko'tarilgan chog'da Farhod tushib olgan qayiq to'fon yuz bergan paytda dengizga g'arq bo'ldi-yu, shahzoda bir taxtaga mahkam yopishib olib omon qoldi. To'lqinlar bu taxtani u yon bu yon otar ekan, Farhod jonidan umid uzib qo'ygandi. Dengiz taxtani Yaman mamlakati tomon surib ketdi. Shahzoda taxta ustida behush yotarkan, Yamanga qarab borayotgan tez suzar bir kema ustidagi savdogarlar ko'rib qolishdi-da, dengizchilarni shahzoda tomonga yuborishdi. Yigit taxta ustida o'likdek yotardi. Qutqaruvchilar nafas olayotganini ko'rib, tirik ekaniga ishonch hosil qilishdi-da, kemaga olib chiqishdi. Kema ahli turli hidli moddalarni burniga tutishgan edi, Farhod ko'zini ochdi. Sharbat va ovqatlar berib, uni o'ziga keltirishdi. Nihoyat, shahzoda turib o'tirdi-da, o'zi bilan nima ahvol yuz berganini so'radi. Savdogarlar bo'lgan voqealarni so'zlab berdilar. Keyin yigitning kimligini so'radilar. Farhod: "Biz bir guruh savdogarlar Xotandan Yaman tomon kelayotgan edik. To'fon kemamizni dengizga cho'ktirib yubordi. Men mana shu taxta ustida omon qoldim. Goh hushyor, goh behush yotardim. Hushimni yo'qotgan vaqtda sizlarga duch kelibman. Men hayotdan umidimni uzib qo'ygandim. Sizlarning yaxshiligingiz tufayli o'limdan qutulib qoldim. Totirik ekanman, sizlarning xizmatingizdaman," deb javob qaytardi. Bu so'zlarni eshitgan kema ahli uni yoqtirib qolib, to'q quvvatga kirgunicha unga mehribonlik ko'rsatishdi. Bir kuni kemadagilar o'zlari tomon suzib kelayotgan bir necha qayiqni ko'rib qolishdi-yu, hammalari ohvoh qila boshlashdi. Farhod buning sababini so'ragan edi, ular yig'lab: "Sen dengiz ustida ko'rayotgan bu qayiqlardagi odamlar orollarda yashaydigan qaroqchilardir. Bittami, ikkitami yoki uchtami kemani ko'rib qolishsa, har tomondan o'rab olishib, neftli shisha idishlarini yondirib turib, kema tomon otishadi-da, odamlarni o'ldirib, mollarni egallab olishadi. Biz dengizdagi to'g'ri yo'ldan adashib,
to'fon mahali shu yerga kelib qolibmiz. Ularga duch kelgan odamlarda qutulish umidi qolmaydi dedilar. Savdogarlarning bu so'zlarini eshitgan Farhod ularning ko'ngillarini shod qilib, sizlar hech ham qayg'urmanglar. Xudo sizlarni har qanday ofatdan omon saqlaydi. Sizlarda ko'proq o'q bilan kuchli yoy topiladimi deb so'radi. Uning gaplariga hamma hayron bo'ldi-yu, lekin so'ragan narsalarini tezda topib kelishdi. Yoy Farhod istaganicha bo'lmasa ham, o'qlar yoyga mos edi. U yoyu o'qlarini hozirlaguncha har tomondan qaroqchilar yetib kelishdi-da, kemaga o't yog'dirish uchun neftli shishalarni hozirlay boshlashdi. Kemani ularning shishalari yetmaydigan joyda to'xtatishni buyurgan Farhod shishadagi neftni yoqib savdogarlar kemasiga otmoqchi bo'lib turgan qaroqchini nishonga olib shunday o'q uzdiki, neftli shisha parchalanib qayiqqa o't ketdi-yu, undagi barcha qaroqchilar yonib ketishdi. Yana bir qayiqqa qarab o'q otgandi, u ham yonib ketdi. Ikkita qayiqdagilar kuyib ketgach, qaroqchilar qochishga kirishdi. Ular o'z kemalari boshini orqaga burgunicha Farhod yana 10-15 qayiqni shu tarzda kuydirib yo'q qildi. Qaroqchilarning ba'zilari o'lib, ba'zilari kuyda qolganlari qochib qoldi. Bu ishlarni ko'rib turgan kema ahli xursand bo'lishib, unga mol va jonlarini berishga ham tayyor edilar. Farhod esa hamon o'z dardu alamlari bilan band edi. Bir necha kun o'tgach ular ko'zlagan manzil ko'rindi. Kema Yaman bandargohi tomon yo'l oldi. Hamma sohilga chiqdi. Dengizdagi minglab balolardan omon qolgan barcha savdogarlar g'oyatda xushnud edilar. Shahardagi bir manzilda joylashib, safar kiyimlarini yechdilar, so'ngra may topib kelib ishga kirishdilar. Maydan bosh qizigan Farhod taxti qasrlari va sipohlari yodiga tushib, dengizda qolgan otasi-yu azor chekayotgan onasini eslab o'zining bu tarzda ovora bo'lib yurgani, ko'nglidagi yoriga yetisha olmayotganidan xafa bo'lib, ko'z yosh to'ka boshladi. Savdogarlar uning bu holatini ko'rib, biri yig'lasa, boshqasi lol hayron bo'lardi. Bu yerga to'plangan odamlar ichida bir hunarmand naqqosh bo'lib, uning chizgan suratlari jahon xalqlari e'tiborini qozongandi. U olamdagi barcha mamlakatlarni kezib chiqqan, Xitoyda ham bo'lgan, moni bilan suhbat qurgan inson bo'lib, nomi Shopur edi. Sayohat qilib yurar ekan savdogarlar kelayotgan kemaga tushib qolgan Shopur Farhod qilayotgan ishlardan hayratga tushar, lekin bu holatlar sababini o'ylab topa olmasdi. Dengizda ko'rsatgan jasorati, quruqlikdagi ushbu ahvoli, ko'z yoshlari bilan chekayotgan nola yu zorlarini kuzatarkan o'ylab-o'ylab uning ko'nglini ishq tig'i yaralaganini anglab yetdi. Bu haqda so'z ochilganda esa Farhod beparvodek ko'rinardi. Yigit dilidagi dardni so'rab bilolmagan naqqosh ishq dardi haqida so'z ochdi. Uning hikoyalari Farhodga ta'sir qilayotganini ko'rgandan keyin Shopur ishqiy afsonalarni ko'proq so'zlab beradigan bo'ldi. Shu tarzda ikkovlari do'stlashib qolishdi. Farhod Shopurni bir dam ko'rmasa darrov uni izlab topar va muhabbat haqidagi afsonalaridan aytib berishini iltimos qilardi. Ularni eshitar ekan yig'idan tinmasdi. Nihoyat Farhod Shopurning o'z ahvoli haqidagi savollariga javob beradigan bo'ldi. Bir kuni Shopurning ota-onang, mamlakating hamda o'z hayoting haqida so'zlab bergin degan iltimosiga bu gaplardan foyda yo'q. Yaxshisi senga bir voqeani aytib beray. Bir kuni bir ajoyib mamlakat tushimga kirdi. Unga o'xshash o'lkani ko'rgan emasman, dedi-da ko'z oldida namoyon bo'lgan manzaralarni birma-bir so'zlab berdi. Gap o'zi sevib qolgan qizga taqalganida esa oh tortib hushidan ketib qoldi. Shopur uni zo'rg'a hushiga keltirdi. Atrofdagi odamlar esa to'xtovsiz may ichish bilan band bo'lib, ikkala do'stning gaplariga parvo qilishmasdi. Shunda Shopur, "Do'stim, men senga hamsuhbat bo'lib, yashirin sirlaringdan ogohlik totdim.
Sen endi ham yemagin, chunki sen belgilarini aytib bergan yer jahondagi eng go'zal joy bo'lib, men uni ko'rganman. Havosi rohat baxsh, gullari sopsiz go'zallikda bog'i irandek, bu joyning nomi Armandir. Sen u yerga bormoqchi bo'lsang, men hamrohlik qilay dedi. Bu gaplarni eshitgan Farhod o'z baxtiga ishonmasdi. Buni ko'rgan Shopur, so'zlarimga ishonmayotgan bo'lsang, dalil keltiray dedi da, qog'oz va qalamni qo'liga olib, o'zi aytgan diyorning suratini chiza boshladi. Shunday bir tasvir yaratdiki, Farhod ko'zguda ko'rgan manzaradan bironta ham farqi yo'q edi. Suratni tomosha qilgan shahzoda do'stining so'zlari rost ekaniga ishonch hosil qildi-yu, mastlardek yiqildi. Farhod uyqudan ko'zini ochishi bilanoq Shopur aytgan so'zlar u chizgan ajoyib surat yodiga tushib, o'rnidan turdi-yu, Shopur oldiga yugurdi. Uning tovushidan uyg'onib ketgan Shopur bu kelishdan uning maqsadi nima ekanligini so'radi. Farhod uning oyog'iga boshini qo'yib, "Bergan va'dangga vafo qilgil", deb iltimos qildi. Shopur rozilik bildirgach, ikkala do'st yo'lga tushdilar. Manzilma manzil dam olmay borishar ekan Shopur bilan Farhod shirin suhbatlashar, do'stlik, hamdardlik u hamkorlik haqida fikrlashar, Arman diyori tasvirlangan surat to'g'risida so'z yuritishardi. Shu tarzda ancha yurib Arman mamlakatiga qadam qo'ydilar. Sen shunda ko'rgan mamlakat mana shu, atrofni aylanib tomosha qilginda o'zing tilagan joyni topgin, dedi Shopur. Farhod shu diyorni 2-3 kun kezgach, o'zi tushida ko'rgan dasht uning ko'zi oldida namoyon bo'ldi. O'sha maysalar, o'sha savsan, o'sha gullar atrofida, o'sha bulbullar. Qayoqqa qaramasin, o'ziga tanish gullar, tikanlar, giyohlarni ko'rardi. Bulardan ko'ngli hayajonga to'lib bezov talanardi. Shunda Shopurga qarab, "Ey hamdam do'stim, shunda ko'rgan hamma narsa bu yerda ko'rinib turibdi. Endi menga yaqinroq yurib, holimdan xabardor bo'lib turgin. Bu yerda tosh qaziyotgan odamlarning shovqinlari eshitilyapti. Jonim esa o'sha tomon borishga intilyapti", dedi. Ikkala do'st o'sha tarafga yo'l oldilar. Ko'p o'tmay tog' ichida ariq qazish bilan mashg'ul bo'lgan 200 ga yaqin odamlarini ko'rdilar. Hammalarining qo'llarida tesha bo'lib, uni toshga urishar, lekin qattiq toshlarni kesish shunchalik qiyin ediki, 100 marta tesha urilganda ham no'xatcha, hatto ko'knor urug'icha toshni ham kesib olisha olmasdi. 200 ta usta 3 yil davomida to'xtovsiz metin ursalar ham faqat 2-300 qari yerdagi toshnigina qazib olishgan bo'lib, ularning ham ko'pi chala holicha yotardi. Tosh kesuvchilar bu xil azoblardan alam chekishar, lekin ishboshilar ularni tinimsiz jazolashardi. Bu ahvolni ko'rgan Farhod ustalar oldiga keldi-da, "Ey jafo chekkan odamlar, chekayotgan azobingizning sirini ayting. Nega bunchalik alam chekyapsiz? Bu balo sizning boshingizga qachon tushdi? Sizlarni ko'rib ichimga o't tutashdi", dedi. Tosh kesuvchilar uning bu so'zlaridan hayron bo'ldilar-da, so'ng yuzidan nur tomib turgan Farhodni duo qilishgach javob qildilar: "Jannatning rashkini keltiruvchi bu mamlakatda Afridun nasabidan bo'lgan, fazilatda esa Jamshiddan ham yuqoriroq turuvchi malika Mehinbonu hukmronlik qiladi. Uning go'zal bir jiyani bo'lib, husni jamolini tasvirlab berishga ojizmiz, chunki bironta odam ham uning yuzini ko'rgani yo'q. Uning chehrasi guldek, kipriklari tikandek deyishadi. Mehinbonu bu qizni yaxshi ko'rganidan doim o'z yonida olib yuradi. Biz qaziyotgan ushbu tog'ning bir boshi sharqda, ikkinchi boshi esa g'arbga tutashadi. Sharq tomonida bir chashma bor bo'lib, uni Aynul Hayot, ya'ni tiriklik chashmasi deb atashadi. Uning suvini ichgan o'lik ham tirilib ketadi. Malikaning jiyani ham ba'zida ushbu buloq oldiga kelib, dugonalari bilan o'yin-kulgu qilishadi. Tog'ning g'arb tomonida esa u qiz yashaydigan mamlakat Armaniya joylashgan.
Oy yuzli sahib jamal o'zi yashayotgan manzilda muhtasham bir qasr qurdirishni xohlayapti. U yer juda chiroyli, xush havo bo'lsa ham suvi yo'q. Shuning uchun muhandislar ariq qazib, chashma suvini qasr tomon oqizishni ma'qul ko'rishgan. Chashmadan qasrgacha 10 yig'ochga yaqin masofa bor. Lekin tog'dagi toshlarni, teshalar hattoki metinlar bilan ham parchalab bo'lmayapti. 3 yildan beri azob tortib kelyapmiz. Sinmagan metinu tesha qolmadi. Bu og'ir mehnatdan yigitlar chollarga o'xshab qolishdi. Qazigan yerimiz esa 2-300 qaridan oshmaydi. Bu ahvolda Nuh payg'ambardek uzun umr ko'rsak ham bu ishni tugallashimizning iloji yo'q. Bu so'zlarni eshitgan Farhodning ko'ngli noshod bo'lib dedi. Bu necha mazlumi istamkash, falak bedodidin bulg'on alamkash, ki vayronliqlarida yuz halaldur, agar qilsam madad voqi mahaldur. Hunarni asrabon netkumdir oxir, olib tuproqqa mu ketkumdir oxir. So'ngra temirchidan dam bilan ko'ra so'rab oldi da beliga charim peshband bog'lab dam uchini ko'raga mahkamladi. Ko'mirni to'kdi va dam berib uni cho'qqa aylantirdi. Shundan keyin bor teshayu metinlarni yig'dirdi da har 10-15 metinni o'tga solib eritib, ulardan bitta metin yasadi. Shuncha teshani ham bitta teshaga aylantirdi. Yana tog' qazishda ishlatiladigan gurza, qayroq kabi asboblarni yasab, ularning barchasiga xalqdan yashirin holda qorandan o'rganganidek suv berdi. Odamlar uning ishlarini hayratlanib kuzatishar, savol berishni lozim topmay jim turishardi. Farhod o'zi hozirlagan asboblar bilan ariq qazishga kirishib, toshlarni xuddi sel qumni uygandek osonlik bilan ko'chira boshladi. So'ng bahaybat toshlarni metin bilan urib maydaladi. Tesha urganda sachrayotgan tosh parchalari bir yig'och yerga borib tusharkan, qarab turganlar ulardan boshlarini olib qochishga majbur bo'lishardi. Farhod o'sha kuniyoq toshlarni kesib, ariqning bir qismini tayyor qildi. 200 ta toshkesar usta 3 yil ichida bunday ishni bajara olmagan edilar. Uning qilgan ishlari elga ovoza bo'lib, Mehinbonuga qadar yetib bordi. Armaniyaga borib, Mehinbonu huzuriga kirgan bir guruh kishilar ariq qazilayotgan tog' ichida bir pahlavon yigit paydo bo'lib, tosh kesishda shunday ishlarni qilyaptiki, odamzod ularni bajarishga qodir emas, deyishdi-da ko'rganlarini to'la-to'kis aytib berishdi. Mehinbonu ularning so'zlarini tinglab hayratlandi. Avvaliga ishongisi kelmadi, o'ylab-o'ylab go'zal jiyani huzuriga bordi-da, senga bir ajoyib xabar keltirdim. Sening istagingga ko'ra ariq qazilayotgan tog' ichida bir yigit paydo bo'lib ajoyib ishlar qilayotgan emish. 3 yilda bitgan ishni o'zi bir kunda bajaribdi, dedi. Mehinbonudan bu so'zlarni eshitgan Shirin noma'lum yigit qilayotgan ishlarni borib ko'rish istagini bildirdi. Ariqni qazish uchun ko'p mablag' sarf qildim-u, tosh kesuvchilarning mehnatini eshitib, uning bitishidan umidimni uzgandim. Endi shunday ajoyib mehmonni bizga yo'llagan Xudoyimga shukrona aytib, uning ishlarini ko'rishga borishimiz kerak. U bizga kerak odamga o'xshaydi. Shunday ekan, biz ham unga mehribonlik ko'rsataylik, dedi go'zal qiz. Mehinbonu bilan ikkovlari otlarga minib tog' tomon yo'l olishdi. Ular bilan birga 400 ta kanizlar ham borishardi. Gulgun ot ustida borayotgan parivash g'oyatda sohib jamol edi. Yuzi atrofida durri la oli, quyosh davrida axtarlar misoli, ikki qoshi hiloli fitna angiz, yozilg'on ko'p ul oy boshida xunriz. Ni ikki anbar oso zulf vahvah, ni ikki jon fizolab, Alloh, Alloh,
Ağız üstüde burni turfe timsal, tutub yanide menzil hinduyi hal. Qadi avzada cennet sevsenidik, yüzi gül lik yüz gül hırmanidik. Kadu araz bile şemşadu gülfam, ni şemşadu ni gül servi gülendam. Lebidin can tamı bisyar bisyar, sözidin şeht akıb hervar hervar. Mehinbanu bilen jiyani tog' qaziyotganlar makoniga yetishgach, Farhod ishlayotgan joy yaqinigacha borishdi-da, yuqoriroq bir tepalikdan tushib tomosha qilishdi. Ularning ko'zi oldida tosh kavlayotgan bir yigit metin bilan ariq qazir, toshlarni parcha-parcha qilar, qoshi chimirilgan sultonlik nuri balqir, peshonasidan muhabbat dardi, yuzidan esa uzoq yurtdan kelganligi ayon bo'lib turardi. Bu manzarani ko'rib turgan Shirin hayrat, taajjub bilan yigitga qarardi. Unga nisbatan yuragida mehr paydo bo'ldi-yu, yuziga parda tutib Farhodga yaqinroq borib so'z ochdi. Ey nodir yigit, biz aytmasimizdan bu ishlarni bunyod qilib, ko'nglimizni g'oyatda shod etding. Sening qo'llaring hunar emas, mo'jiza yaratdi. Har qancha minnatdorchilik bildirsak ham, bir kunlik mehnatingga arzimaydi. Qilayotgan ishlaringga bizdan qaytmasa, Tangridan qaytsin. Keyin Shirin bir laganda qimmatbaho javohirlar keltirishni buyurib, ularni yigitning boshidan sochdi. Qiz o'zining bu ishidan mamnun bo'lsa, Farhod o'zini yo'qotib zo'rg'a oyog'ida turardi. Shirinning nafasi uning ko'ngliga istirob solgan, tani titrab oromidan judo bo'lgandi. Keyin qizga boqib, nafasingdan o'zimni o'lgan hisoblayapman, ovozingdan esa hayot azoblaridan qutuldim. Kimligingni qanday qilib bilay, balki ichimni qonga to'ldirgan sendirsan. Meni begona yurtlarda ovora qilgan, diyori mulkimdan ayirgan o'zingdirsan. So'zlaringni eshitgach jonimdan ayrildim. Oh, yuz ohki, yuzingni ko'rmay o'layapman, dedi-da shunday bir oh tortdiki, Shirin yuzidagi parda uchib ketdi. Qizning olamni bezatuvchi jamolini ko'rgach, o'zini ko'zguda ko'rgan, maftun aylagan va es-hushidan ayirgan pariva shu ekanligini bilgan Farhod fig'on chekib yerga yiqildi. Uning bu holatini ko'rgan Shirin o'ldi deb o'ylab qattiq oh chekdi. Do'sti qoshiga darhol yetib kelgan Shopur Farhod boshini ko'ksiga bosgancha zor yig'lashga tushdi. Uning yonida Shirin yig'lab turardi. Birozdan so'ng Mehinbonu bilan Shirin Shopurni oldilariga chaqirdilar-da Farhod haqida so'radilar. U o'z do'sti haqida bilganlarini so'zlab bergach, Mehinbonu bilan Shirin zor-zor yig'lashga tushishdi. Keyin Farhodni podshohona taxtiravonga solishib, saroy tomon yo'l olishdi. Manzillariga yetgach, Mehinbonu daryohining bir burchagida taxt ustiga shohona o'rin solib, u yerga Farhodni yotqizib qo'yishdi. U esa xalq ahvolidan ham, o'z holidan ham bexabar bo'lganicha behush yotardi. Farhod ikki kechayu ikki kunduz goh-gohida nafas olib behush yotdi. Uchinchi kecha saroy ahli uyquda ekan o'ziga keldi-da atrofiga boqib, shohona taxt ustidagi o'rinda shoh kabi yotganini ko'rdi. Bu yerga qanday qilib kelib qolgani haqida o'y surib, go'zal qizning yuzini ko'rib, so'zlarini eshitar ekan o'zidan ketib qolganini esladi. Uyalganidan terga botdi-da uydan chaqmoqdek sakrab chiqdi-yu, sevinganicha tez-tez yurib biyobondan o'tib ariq qazilayotgan manzilga yetib bordi. Metin bilan teshasini topdi-yu o'ziga o'zi: "U pari chehra go'zal, men Majnunga shuncha mehr ko'rsatib, xushimdan ketganimda e'zoz qilibdi. Uning yaxshiligiga qanday javob qaytarsam ekan?
uning tilagi shu ariq bo'lib tugallanishini besabrlik bilan kutayotgan ekan, menga muhlat bersa, shu niyatiga yetkazib, dardiga davo qilayin deganicha tosh chopishga shunday qattiq kirishdiki, tog' faryod qilib yubordi. Metinni toshga urganida chaqmoq chaqqandek bo'lar, qattiq toshlarni osonlik bilan parchalardi. Tunu kun tinmay ariq qazir ekan, dam olishni bilmas, uning ishlarini tomosha qilishga kelgan to'da-to'da odamlarning keti uzilmasdi. Farhod hushiga kelib, o'z ish joyiga qaytgan kecha o'tib, tong otgach saroy ahli ham, shopur ham uni topisholmay g'amga botishdi. Shopur uni izlab kelib, ishlayotganidan xabardor bo'lib, g'amini unutgan bo'lsa, shirin ayriliq o'tida yonardi. Oxiri bir bahonani o'ylab topdi. Mehinbonuga men ariq qazishga buyurganimda taqdir u yigitni biz tomonga yuborgan ekan. Agar uni qidirib topmasak, bu ish chala qolib ketadi, chunki ustalar har qancha harakat qilmasinlar, 100 qari ham qazi olmaydilar. Shuning uchun har tomonga odamlar yuborib, uni albatta topishimiz zarur dedi. Mehinbonu uning bezovtaligini ko'rib istirob chekayotganini, qalbidan Farhod muhabbati joy olganini payqadi-da, nasihat qilish befoyda ekaniga ishonch hosil qilib, Farhodni izlab topishga buyruq berdi. Yuborilgan odamlar yigitni topib, u avvalgidek ariq qazayotgani haqidagi xabarni Mehinbonu bilan Shiringa yetkazishdi. Shirin nihoyatda shodlanib, quvonchlarga to'ldi-da, Farhodni yana bir bor ko'rishga chora izlay boshladi. Bir pana joyda turib yigitga boqsa, bu ko'radi-yu, u esa buni ko'rmaydi. Chunki Farhod uni ko'rib qolsa, yana betoqatlik qila boshlaydi-da, ularning sirlari ko'proq oshkor bo'ladi. Mehinbonu ham Farhodning oldiga borib, ahvolini so'rash, dilidagi yashirin g'amlardan ogoh bo'lishni istar. Qani endi, shunday yigit mening farzandim bo'lsa edi, deb orzu qilar ekan, yigitga bo'lgan mehri tobora ortib borardi. Lekin shirin ayriliq dardidan azoblanar, kechadan tonggacha uxlamay chiqardi. Dardlarini aytishga biron hamdard topolmas, sevgisini izhor qilishga nomusi yo'l qo'ymas, oldiga boray desa, Farhodning bezovta bo'lishidan cho'chirdi. Bormay desa, joni firoq o'tida qovrilardi. Farhod toshlarni yorib ariq qazar ekan, bu ish tugallansa Shirin tomoshaga kelishi, uning jamolini yana bir marta ko'rib shodlikdan joni chiqsa, jahonda armoni qolmasligiga umid qilardi. Shu orzu bilan tongdan shomgacha tosh chopishdan charchamasdi. U muhandislar kabi avval ariqning ikki yonini chizib olardi. U chetidan bu chetigacha 3 qari bo'lib, chuqurligi 2 qari edi. Har bir chizig'i 1000 qaridan ortiqroq edi. 1000 qari ariqni pardozlab bo'lgach, yana 1000 qaridagi ishni boshlardi. Har 1000 qari qazilganda chiqitga chiqqan tosh parchalarini 200 ta tosh ko'chiruvchi tashib ketar, ular ariq ichini tozalagunlariga qadar teshasini yana qo'liga olib sayqal berardi. Biron yerda tosh tugab tuproq chiqib qolsa, ish ko'payib uni tosh bilan qoplaguncha ancha zahmat chekardi. Ariq ichini bezab turgan toshlar biriktirilgan joylardan bironta ham yoriq topilmasdi. Yo'lida tog'lar uchrasa, ularning tepasiga chiqib olib toshlarni parchalar, metinidan uchgan tosh bo'laklari to'lin oyga qadar yetib borganida u o'z shulasi bilan yuzini to'sib olar, mayda toshlarning o'zlariga tegishidan hayiqqan yulduzlar boshlarini har tomonga olib qochardi. Farhod shu tarzda shijoat ko'rsatib, bir tog'ni 2-3 kunda qo'porib tashlar, uning o'rnini tekislab, ariqni davom ettirardi. Oz fursat o'tib, ariqning boshi qasr quriladigan joyga yetdi. U yerda Farhod toshlarni kezib, to'rt tomoni 60 qariga teng bo'lgan hovuz qurdi. Qasr quriladigan maydonda katta bir tosh bo'lib, aylanasi 500 qari kelardi.
uning chor atrofini yo'nib, keyin ichini kavlay boshladi da baland gumbazli ayvoni suv tomonga qaragan, uch tomonida esa toqu ayvoni bo'lgan ajoyib qasrni bunyod etdi. Devorlariga taxtda o'tirgan Shirinning va uning xizmatida bo'lgan parivash qizlarning tasvirini chizdi. Minglab shu xil timsollar orasida Shirin ro'parasida behol turgan Farhod ham aks ettirilgandi. Qayerda Shirin qiyofasi gavdalantirilgan bo'lsa, unga mahliyo bo'lib turgan Farhod timsoli ham tasvirlangan edi. Bu ishlarning barchasida Shopur unga madadkor bo'ldi. Hovuzdan arg'lar tortilib, ular qasr atrofini aylanib oqadigan qilindi. Arg'lar saroy ro'parasida shalolalar hosil qilib shahar tomon yo'l olar, har bir shalolaning balandligi 2000 qari kelardi. Shahar aholisi bu suvlardan foydalanib, bog'u bo'stonlar yaratishi mo'ljallangandi. Ana shu ishlarning barchasi tugallangach, Farhod suv boshiga borib, ariqqa suv ochish tayyorgarligini ko'ra boshladi. Bundan xabar topgan mamlakat u shaharga suv ochilishini ko'rish istagi tushib, barcha odamlar tog' tomon yo'l oldilar. Farhod esa shuncha xalq ichida Shirin ham bormikan? Tomosha qilishga oy yuzli go'zalim ham kelarmikan, agar kelsa shodlikdan o'lib qolishim aniq, kelmasa uning visoliga zorligim tufayli halok bo'lishim ham muqarrar, deb xayol surardi. Odamlar uning bezovtaligini ko'rib, sababini bilisholmay g'am chekardilar. Farhod ikki qulog'ini yo'lga tutib, Shirinning kelishini intizorlik bilan kutar ekan, xalq uning holini ko'rib, ko'z yoshlarini to'xtata olmasdilar. Farhod qaysi tomonga qarab yursa, el unga ergashib borardi. Shu holda barchalari suv boshiga yetdilar. Shirinning yetib kelishini kutayotgan Farhod biroz dam olmoqchi ekanini aytdi. Bu bir bahonagina bo'lib, aslida yigit ko'zi to'rt bo'lib har tarafga boqib o'z dildorini izlardi. Farhodning suv ochish uchun tog' tomon yo'l olganini eshitgan Shirin, tezda ot keltiringlar deb chopar yo'lladi. Shirin so'zlarini eshitib xursand bo'lib ketgan malika Farhodga yaqinlashdi-da, biroz damingni olib tur, Shirin bu tomonga kelayotgan ekan dedi. Farhod bu so'zlarni eshitgach, qalbi shodlikka to'ldi. Mehinbonu shu yerda bir taxt qurishni buyurdi, unga gilamcha ham soldirdi. O'zi o'sha yerdan joy olib, Farhodni ham o'tirishga taklif etdi. Toshkesar yigit Bonu ro'parasiga kelib o'tirdi. Malika unga Shirin haqida so'zlar aytib, xursand qilishga intilardi. Farhod uyalganicha yerga ikki ko'zini tikib o'tirardi. Ba'zan mehmonbonuning savollariga odob bilan javob qaytarar ekan, so'zlari uning aqli va zirakligidan dalolat berardi. Yuzida esa fahmu farosati aks etib turardi. Bir payt uzoqda to'tiyorang chang ko'tarildi. Ko'rganlar bu gard go'zalliklar sultoni Shirinning ot choptirib kelayotganidan darak ekanligini aytishdi. Odamlarni suv boshidan malika bilan Farhod oldidan nari surishdi. Farhod jismiga titroq tushib bezovtalana boshladi. Shunda mehinbonu unga yaqinroq kelib, "Ey farzandim, o'zingni tutib ol, ko'ngling bilan ko'zingni ehtiyot qil. Agar hozir hushingni yo'qotsang, bir necha yil qilgan mehnating zoyi ketadi. Devonalik seni mag'lub qilsa, paripaykar ham el ichida izza bo'ladi. O'zingni asra, yana g'oyib bo'lib qolma. O'zingni ham, meni ham, u hurni ham parishon aylama," deb nasihat qildi. Farhod o'zini tutib olgunicha uning oldiga Shirin yetib keldi. U yuziga niqob tutib olgan bo'lsa ham, beqiyos go'zalligi shundoqqina ko'rinib turardi. Shu payt mehmonbonu Farhodga qarab, "Endi ishga kirish, ammo ko'zingni Shirin tomon boqishdan asra. Bu so'zlarim senga ma'qul tushmasa ham, shunday qilsang yaxshiroq bo'ladi," dedi. U malika oldida yer o'pib, Shopur qo'lini tutgach o'rnidan turdi. Metinni qo'liga oldi-da suvni ochishga tushdi.
Shirin uning yoniga borib, ariq ichini tomosha qilar ekan, kulimsirab har lahza boshini tebratib qo'yardi. Farhod bunyod etgan har qaysi ishdan hayratlanib, to'xtovsiz ofarin aytardi. Farhod suvning eski yo'lini to'sib, yangi ariq tomon oqizdi. Xaloyiq ichiga g'avg'o tushib, suv bilan yonma-yon yugurishardi. Ariqning ikki tomonida cholg'uvchilar soz chalib borishardi. Mehinbonu bilan Shirin qasr oldiga suvdan oldinroq yetib borish uchun ot surib ketishdi. Lekin suv otlardan ham tezroq oqib borar, u bilan baravarlashishga intilgan qancha-qancha odamlar bir-birlarining ustilariga yiqilishardi. Xaloyiq orqasidan borayotgan Farhodning ikki ko'zi Huri Parizod Shirinda edi. Go'zal qiz tog' va cho'lda 10 yig'och yo'l bosdi. Keyin yana 7-8 yig'och masofani ot choptirib o'tdi. Bir mahal uning charchagan oti yurmay to'xtab qoldi. Shirin uni majbur qilsa, oyoqlari chirmashib, o'zi yiqilishi mumkin edi. Shunda Farhod bu xavfni sezib tezda yetib keldi-da, engashib ot ustiga kirib, bir qo'li bilan uning oldingi ikki oyog'ini, ikkinchi qo'li bilan keyingi ikki oyog'ini mahkam tutganicha ko'tarib oldi-da, 2-3 yig'och yo'lni tezlik bilan bosib o'tib, qasr va hovuz oldiga yetib kelib, otni yerga qo'ydi. Shirin otdan tushgach unga ta'zim bajo qildi-da, zor-zor yig'laganicha orqasiga qaytdi. Tog' ustiga chiqib olib, bahor bulutidek ko'z yoshlarini to'ka boshladi. Bu payt ariqdan kelgan mo'l ko'l suv hovuzni limmolim to'ldirdi-da, qasrni aylanib o'tib, shahar tomon yo'l oldi. Ariqqa Nahr ul Hayot, ya'ni hayot daryosi deb, hovuzga Bahr un Najot, ya'ni najot dengizi deb ism berdilar. Suv hovuzda mavj ura boshlagach, odamlar ancha vaqt uni tomosha qilishdi. Mehinbonu bilan Shirin bu og'ir ishning tugallanganidan shodlikka to'lishdi. Bezatilgan qasrda shodiyonalar davom etardi, lekin Shirin Farhod haqida o'y surib g'am chekardi. Mehinbonu jiyanining bu holatidan xabardor bo'lgan esa-da, bu ishga qanday chora topishni bilmasdi. Shirinning dardu alami tobora kuchayib borayotganini sezgan malika, bu shaydo yigit juda ko'p azob chekdi. Unga har qancha boylik hadya qilsak ham oz, lekin u boylikni xushlamayapti. Shuning uchun unga muruvvat ko'rsatib, so'z bilan ko'ngliga quvvat bersak, uni mehmonga chaqirib, shohona ziyofat uyushtirsak, nima tilasa bajo keltirsak dedi. Shirin bu so'zlardan xursand bo'lib guldek ochilib ketdi. Mehinbonu ziyofat uchun kerakli hamma narsani hozirlashni buyurdi-da, 2-3 dono mulozimini Farhodni olib kelishga yo'lladi. U Mehinbonu taklifidan shodlanib, mulozimlar bilan qasr tomon yo'lga tushdi. Farhod yetib kelgach, malika unga cheksiz hurmat ko'rsatib, kursiga o'tqazdi, yonidan shopur joy oldi. Mehinbonu Farhod bilan Shirin suhbatlashib o'tirar ekan, dasturxon yozilib, shohona ziyofat boshlandi. Soqiylar to'xtovsiz may tutishar, hofizlar tinmay kuylashardi. Ziyofatda ishtirok etayotgan 10 go'zal qizning barchasi biron sohada mohir edi. Biri ashor bahri ichra g'avvos, biri advor davri ichra raqqos, biri mantiq rusumida raqamkash, biri hay'at ruqumiga qalamkash, birining shevasi ilmi haqoyiq, balog'atda biri aytib daqoyiq, biri tarixda so'z aylab fasona, biri hikmat fani ichra yagona. Sob ichra birining zehni borib, muammoda birisi ot chiqarib. Bu fanlarda bular bir-birdan ahsan, 100 ulfanlik aro har qaysi yakfan. Dilaromu, dilarayu, dilasa, gulandamu, sumanbuyu, sumansa.
پری چهرو، پری زادو، پری وش، پری پیکر، زهی اون اسمی دلکش. میهنبانو اولرنین هر بر یه سوالر بیرارکن، قزلر اوزلر بلدگن پنلر حقده سوزلر بیراردلر. اولرنین حکمتلرنی اشتب درگن فرخاد، اوزو اونتگن بلملرنی یادگه کلترده. او ketma-ket ichilayotgan may ta'sirida jur'atlanib, 10 ta qizga turli ilmlar bo'yicha savollar bera boshlagandi. Qizlar javob aytishga qiynalib qolishdi. Shunda bu savollarga Farhodning o'zi javob aytib, hammani lol qoldirdi. Ilm ahlining shohi sarvari bo'lgan Mehinbonu uning bilimdonligini ko'rib taxtidan tushdi. Farhoddan taxtga chiqib o'tirishini iltimos qildi. Farhod rozi bo'lmagach, malika taxt oldiga ko'rpacha solishni buyurdi-da, unga Farhodni o'tkazib, yonidan o'zi joy egalladi. Bu paytda pardaning orqasida o'tirgan Shirin barcha voqealarni kuzatib turardi. Ko'zidan tinmay yosh oqar, ba'zan hushidan ketib qolardi. Bularni boshqa odamlar ko'rmasdi. Lekin Mehinbonu jiyanining holatidan xabardor edi. Ko'nglida Shirin muhabbat o'tida kuyib ado bo'lib boryapti. Agar bu yo'lda u halok bo'lsa, men gunohkor bo'laman deb o'yladi-da, Shiringa aytinglar, u mezbonlik aylab mehmonni xursand qilsin deb buyurdi. Shirin parda orqasidan asta chiqib kelar ekan, xuddi quyosh balqigandek qasr yorishib ketdi. Farhodning ko'zi unga tushgach, kuchli bir oh tortdi-da, behush bo'lib yiqilishiga oz qoldi. Mehinbonu Shiringa o'z yonidan joy ko'rsatdi. Soqiylar ularga may tutishar ekan, Shirin ham ichib, Farhod kabi sarhush bo'ldi. Yuzidagi parda ham tushib ketdi. U Farhodga qilgan ishlari uchun minnatdorchilik bildirdi-da, may olib kelish uchun o'rnidan turdi. Haligi 10 ta go'zal qiz javohirlar solingan laganlarni qo'llarida tutib uning yonida yurishardi. Shirin bu javohirlarni har tomonga sochib borardi. Keyin u Farhod oldiga kelib o'tirdi-da, qo'liga qadaq tutib, "Men buni sening ishqingda ichaman", dedi-da, simirdi. Keyin idishni to'ldirib yigitga tutdi va "Sen ham mening ishqimda bu qadaqni ko'targil", dedi. Farhod uni qo'liga olib, shunday sipqordiki, piyola naqshlaridan nishona ham qolmadi. Qadaqni qaytarib bergan Farhod o'z sevgilisi tomonga sajda qilgandek yiqildi. Shirin uning boshini ko'tarmoqchi bo'lgan edi, o'zi ham yiqildi. Ikkalasining og'ziga oyna tutishganida nafasdan darak yo'q edi. Farhod bilan Shirinning bu holatini ko'rgan odamlar ohu nola tortishib, ikkovini ikki tomonga olib ketishdi. Ikkita xonada joy tayyorlab, ularni yotqizib qo'yishdi. Tong otguncha ikkovlari behush yotdilar. Saharda tong shamoli esgach, ular o'zlariga kelishdi. Hijolatdan boshini quyi solgan Farhod yana tog' sari yo'l oldi. Mehinbonu ziyofatda ro'y bergan hodisalardan tashvishga tushdi. Shirin ahvolidan xavfsirayotgan malika uni ovutish uchun qanday chora ko'rishni bilmasdi. O'ylab-o'ylab bir necha kunda Farhodni qasrga chaqirtirib, uning Shirin bilan uchrashuvini tashkil qilishni ma'qul ko'rdi. Bunday paytlarda Farhod o'z sevgilisi qo'lidan may ichar ekan, ikkovi ham behush bo'lib yiqilishar, o'zlariga kelgach yigit yana tog' sari yo'l olar. Shirin esa qalbida dardu g'am bilan istirob chekib qolardi. Bu xil uchrashuvlar bir necha bor takrorlandi. Shunday kunlarning birida ularning boshiga bir tashvish tushdi. O'sha ayyomda Arab va Ajam mulkining Xisrav degan hukmdori bo'lib, Madoyin shahri uning poytaxti edi. Uning xotini ham, o'g'li ham bor edi-yu, Xisrav bu farzandini taxtga munosib ko'rmasdi. U o'z taxtini yaxshi bir farzandga topshirishni istab, bu maqsadga yetishish uchun o'ziga munosib qizni qidirishga tushgandi. O'z mamlakatida qancha qidirtirsa ham, ko'ngliga yoqadigan biron go'zal topilmadi.
Bu paytda Shirinning ovozasi, uning husni, odobi haqidagi gaplar Xisravga ham yetib borgandi. Bu sohib jamol qizga tosh kesuvchi bir yigit shaydo bo'lib, uning ishqi yo'lida ajoyib ishlar qilganidan ham u xabardor edi. Shirinning ishqi Xisravni ham mast qildi-yu, Arman mamlakatiga odamlar yuborib, bu qiz haqida bor haqiqatni bilib kelishni topshirdi. Bu odamlar qaytib kelishgach, Shirinning tengsiz chiroyi-yu, xulqu odobi haqida shohga gapirib berishdi. Bularni eshitgan Xisrav tezlik bilan Armaniya sari yo'l olishga ahd qildi. Lekin mamlakatni qoldirib ketishdan xavotirlanib, Buzruk Ummid degan dono vaziri bilan maslahatlashdi. Vazir unga borishdan avval mehmonboniga xat yo'llashni, bu xatga javob kelgach qilinadigan ishlar haqida o'ylashib ko'rishni maslahat berdi. Buzruk Ummidning bu so'zlarini ma'qul ko'rgan Xisrav donishmand bir kishini topib, xatni uning qo'liga topshirdi da mehmonbonu huzuriga yubordi. Xisrav yo'llagan elchi Arman mulkiga yetib borgach, Mehmonbonuga Kisro mamlakatidan vakil kelganini xabar qilishdi. Uning sifatlarini eshitgan malika mehmonxonaga tushirishni buyurdi. Keyin o'zining bir qancha dono mulozimlarini chaqirib, ularga elchining qanday maqsad bilan kelganligini aniqlash vazifasini yukladi. Mehmonbonu yuborgan ayonlar elchining maqsadini bilib, malikaga xabar qildilar. Shunda Mehmonbonu ertaga uning huzurimga olib kelinglar, u bilan suhbatlashay, muddaosi ma'lum bo'ldi. Endi men javobimni aytishim zarur dedi. Mehmonbonu o'ylab o'yiga yetolmasdi. Xisrav taklifiga rozi bo'lay desa, yodiga Farhod tushib, ko'ngli g'amga to'lar, rad javobini beray desa, bunga sabab topolmas, Shirinni zo'rlab Xisravga uzatsa, u rozi bo'larmidi? Rozilik berganida ham buning natijasi nima bilan tugarkin, deb fikr qildi da, oxiri bor gapni jiyaniga aytib berdi. Shirin o'zini yerga tashlab faryod ko'tardi. Boshimg'a tig'i g'am sursang ne bo'lg'ay, bu so'z deguncha o'ltursang ne bo'lg'ay, manga Farhod ishqi tuhmati bas, ki chehram ko'rmayin ulzoru bekas, tog' ichra sel yangliq oqizib yosh, urub tosh uzra hardam seldek bosh. Yuzimdan didayi giryoni mahrum, visolimdan balokash joni mahrum. Manga na yoru na oshiq havasdur, agar men odam ulsam ushbu basdur. Agar bonu iloji bo'lsa qilsun, o'zimni o'ltirur men, yo'qsa bilsun. Bu so'zlarni eshitgan Mehmonbonuning ko'zlari yoshga to'ldi. Qanday chora ko'rishni o'ylab qo'ydi-da, g'am yema, ko'nglingni xush tut, men elchiga uzr aytib jo'natib yuboraman dedi. Malika va'dasiga muvofiq elchini qabul qildi, undan yo'l qiyinchiliklarini so'radi, Xisravga duolar aytdi, keyin uning sharafiga bazm uyushtirdi, ketishida ko'pdan ko'p sovg'alar berdi da, shohga mening duolarimni yetkizgil, deb tayinladi. Elchi o'zi turgan joy tomon yo'lga tushgach, Mehmonbonu bosh vazirni chaqirdi da, elchining oldiga borib aytginki, u Xisravga mening mana bu so'zlarimni yetkazsin. Sening tilaklaring biz uchun sharaflidir, lekin bizning bir uzrimiz bor. Sen tilagan oy yuzli go'zalning bir aybi bo'lib, u ham bo'lsa turmushga chiqishni istamasligidir. U yigitlarga o'xshab ot choptirib yurishni, ov qilishni yoqtiradi. Sening uylanmoqchi ekanligingni ayta oluvchi kishi bu mamlakatda topilmaydi, chunki bu so'zni eshitsa, u o'z jonidan ham ketishi mumkin. Bunday sabab bo'lmaganida u shu kungacha turmushga chiqmay yurarmidi? Ana shu aybimizdan shohni ogoh qildik. Endi nimaga hukm qilish shohning o'ziga havola dedi. Mehmonbonuning bu so'zlarini eshitgan bosh vazir hamma gapni elchiga aytdi. Elchi nima deyishni bilmay o'z vataniga jo'nab ketdi da, Xisrav oldiga borib, malika so'zlarini unga yetkazdi.
Mehinbonu so'zlarini tinglagan Xisrav uning uzriga ishonmay darg'azab bo'ldi. Keyin boshqa bir ujarroq elchini Armaniyaga yo'llagan edi, u ham shu javobni keltirdi. Shu tarzda shoh yana bir necha elchini Mehinbonu oldiga jo'natgan bo'lsa ham, hech qaysisi yaxshi xabar bilan qaytmadi. G'azabga to'lib toshgan Xisrav bu gaplarning barchasi bahona ekanini ta'kidlab, agar umr o'lsa ul ayyoralarga, demay ayyora kim makkoralarga, standin yetkuray andoq sazoyi, solay kishvarlari ichra baloyi, ki qayda bor esa bir hila payvand, qiyomatga dekin bo'lg'ay anya pand, deb xitob qildi da askarlarini to'plab arman diyoriga qarab yo'lga tushdi. Xisrav Armanga yo'l olar ekan, lashkarining son sanog'i yo'q edi. Ularning otlari tuyog'idan ko'tarilayotgan chang to'zon osmon yuzini to'sib qo'ygandi. Bir necha kun yo'lda yurilgach, Xisrav qo'shini Armaniyaga yetib keldi. Bu xabarni darhol Mehinboniga yetkazdilar. Malika bu so'zni xotirjamlik bilan tingladi. Xisravning bu o'lkaga hujum qilishi ehtimolligini oldindan ko'ra olgan Malika shaharni himoya qilish choralarini ko'rishga ulgurgandi. Qal'aning baland devorlari mustahkamlangan bo'lib, har qaysi kungira yonida bahrom sifat bir jangchi turardi. Ancha vaqtga yetadigan oziq-ovqat, kiyim-kechak hozirlab qo'yilgandi. Mehinbonu bilan Shirin Farhodni voqeadan xabardor qilib, undan qo'rg'onga kirishni iltimos qilishdi. Farhod ularning so'zlarini yerda qoldirmay qo'rg'onga kirdi-yu, qal'a tashqarisidagi bir katta tosh ustida joylashib, jang bo'ladigan bo'lsa, Xisrav askarlari boshiga tosh yog'dirishga tayyor bo'lib turardi. Xisrav o'z qo'shini bilan kelib qo'rg'ondan yarim mil narida joylashdi. Arman diyorini tomosha qilish uchun atrofiga 1000 otliqni olib yo'lga otlandi. U shahar devorlariga nazar tashlab borar ekan, tosh ustida turgan Farhodga ko'zi tushdi-yu, ko'ksiga xanjar urilgandek bo'ldi. Sarkardalarga qarab, bu odamni ko'rib ko'nglim xafa bo'ldi, surishtirib bilinglarchi, ishi dillarni xazin qilish bo'lgan bu inson kim ekan, deb buyurdi. Bir sarkarda otini u tomon surib, Xisrav nomidan Farhodning ismini so'radi. Farhod ichiga ishq o'ti tushgach, otidan ham mahrum bo'lgani, asli ismi esa Farhod ekanini aytdi. Bu so'zni eshitgan Xisravning xushini yo'qotishga oz qoldi, chunki u bu nomni ko'p eshitgandi. Shuning uchun u mening raqibim, binobarin men undan qutulishim kerak deb o'yladi da 5-10 jangchini yuborib uni o'z oldiga olib kelishga buyurdi. Farhod o'zi turgan manzilga yaqinlashayotgan dushman askarlarini ko'rib, ularga qarab xitob qildi. Ey baxtiyor shoh, agar Xisrav esang ham, Xisrav bo'lmasang ham bu so'zlarimni eshitib ol. Meni o'z oldinga olib borishlarini istab, 10-15 pahlavoningni jo'natding. Maqsading meni o'ldirmoq bo'lsa, bundan menga ziyon ham, senga foyda ham yo'q. Shu odamlarning qoni sening bo'yningga tushadi, chunki sen o'z sipohlaringni o'z qo'ling bilan o'ldirding. So'zlarimga ishonmasang, yaratganning qudratini tomosha qil. Bosh kiyiming cho'qqisini uchirib yuboradigan mana bu toshni mening salomim deb qabul qilgin. Farhod shoh turgan tomonga qarab yana bir toshni otdi-da. Bu esa bayrog'ing uchidagi shaklni uchirgusidir, deb xitob qildi. U otgan ikki tosh shohning dubulg'asi uchini va bayrog'i uchidagi shaklni uchirib yubordi. Shundan so'ng Farhod so'zini yana davom ettirdi. Ey shoh, yoki sarkarda ishq ahlining mahoratini sen ham sipohlaring ham ko'rdi. Endi ularni orqaga qaytar, bo'lmasa bari o'lib ketadi. Men es hushini yo'qotgan majnun qoyadan tosh olib sen tomon otsam, boshingni uchirib yuborishim aniq. Boshingdan kechganimni g'animat bilib yo'lingga qayt. Men ishqdan alam tortayotgan odam, senga nima qilsam ham uzrli bo'laman. Agar Arman tog'ida turib qasos olishga otlansam, uning har bir toshi bir boshga aylanadi.
Sen halk mülkini talab, taxtu tojini tortib olish uchun bu tomon kelibsan. Mamlakatini barbod qilib, nozanin ko'nglini xafa qilding. Eshitishimcha, ishqdan lof ham urayotgan emishsan. Dardi ishq rasmi shunday bo'ladimi? Vafoyu mehr sharti shunday bo'ladimi? Birovning ishqida zor bo'lishmi bu? Uning g'amida beqaror bo'lishmi bu? Bu so'zlarni eshitgan Xisrof ko'ngliga istirob tushib, nima deb javob qilishini bilmay qoldi. Askarlari oldida ham, qal'adan qarab turgan odamlar oldida ham xijolat bo'lgancha sayridan ko'zlagan maqsadiga erisha olmay, qo'shini turgan manzilga qaytdi. Xisrof diqqat bo'lib o'z qarorgohiga qaytgach, Buzruk Ummidni huzuriga chaqirib undan maslahat so'radi. Vazir uning ko'nglini xursand qilib shunday dedi: Es hushidan judo bo'lgan bu yigitning so'zlaridan tashvish chekishning keragi yo'q. Bir odamimiz Bonu saroyiga borib bu so'zlarni aytib bersa, balki o'ylanib qolib, niyatlarimiz amalga oshishi ham ajab emas. Bu qo'rg'on nihoyatda mustahkam bo'lib, oziq-ovqat ham mo'l-ko'l to'plangan ko'rinadi. Uni bosib olish qiyin bo'lsa ham, o'ylab ish qilsak, muddaomizga erishamiz. Axir afsungarlar rostu yolg'on so'zlarni aytib, afsun bilan ilonni inidan chiqaradi-ku. Buzruk Ummidning bu so'zlarini ma'qul ko'rgan Xisrof bir so'zga chechan odamni topib, Mehinbonu saroyiga jo'natdi. U kishi qo'rg'on ichiga kirib, saroyga bordi-da malikaga shunday so'zlarni aytdi: Shohimiz bu yerga farzand bo'lish niyatida kelganlarini aytib yubordilar. Sizlar ul go'zalning turmush qurishdan bosh tortayotganini ta'kidlayapsizlar, lekin bir telba so'zlaridan aqlga zahmat yetadigan yigit o'zini oshiq deb bilib, u qizni mahbuba hisoblar ekan, bundan barcha el xabardor emish. Shunda ham parivash uning oldiga borib, mehribonlik ko'rsatib turar ekan. Ko'rinib turibdiki, u turmush qurishni istamayapti degan so'zlaringiz yolg'on. Bu xil bahonani biz kechirdik, chunki har bir odam xato qilishi mumkin, lekin biz yurtingizga mehmon bo'lib kelgandik. Siz mezbonlikni ado qilib, o'rtamizdagi xafagarchiliklarni bartaraf etsak, ayni muddao bo'lur edi. Mehmon so'zini tugatgach, Mehinbonu shunday javob qildi: Xisrof Farhodni ko'rinishidan odamzodga o'xshamaydi, debdi. Shuni bilinglarki, bizdek odamlar uning maqtovini 100 yil davomida aytsak ham fazilatlarining mingdan birini ham ta'riflay olmaymiz. Shohingiz uni gado debdi, u shahzoda, sharafda undan u bizdan ziyoda. Dunyoda u bilmagan ilm yo'q. U shiringa shaydo bo'lsa ham, uni 2 yo 3 martagina ko'rgan xolos. Har safar ko'rganida hushidan ketib yiqiladi, o'ziga kelgach dashtu tog'lar sari yo'l oladi. Shirinning maqsadi ham u yigitni ko'rib turishdir. Shohing Farhodning jamolini jirkanch debdi, borib ko'r. Xisrof rost yoki yolg'on gapirganini o'z ko'zing bilan ko'rasan. Uning yuzi gulzoridan gullar terishing aniq. Bu so'zlarni eshitgan vakil Xisrof oldiga borib barchasini gapirib berdi. Darg'azab bo'lgan Xisrof o'z qo'shinlariga shaharni bosib olish haqida buyruq berdi. Sipohlar qo'rg'onni qamab unga hujumni boshlashdi. Shahar aholisi qo'rg'onni himoya qilishga kirishdi. Sipohlar kunduzi-yu kechasi hushyorlik bilan jangga hozir turishar, tunlari mash'alalar bilan qal'ani yoritishardi. Farhod turgan tomonga dushman qo'shinlari yaqin kela olmas, ming qari yerdan buyog'iga o'ta olmas, pahlavon yigit otayotgan toshlar tegib halok bo'lishdan qo'rqishardi. Pashshaga ham ozor yetkazishni istamaydigan Farhod o'z jonini asrash uchun yov askarlarini qo'rqitardi, chunki bu jonda sevimli yor vafosi bo'lgani uchun uni dushmanga fido qilishni istamasdi. Xisrof esa har qanday qilib bo'lmasin uni yo'q qilish chorasini izlardi. Undan qutulsa, qal'ani qo'lga kiritish oson bo'lishini bilardi. Buzruk Ummid bilan maslahatlashib, makkor afsungarni topishdi-da, agar sen devona yigitni yo'qotish chorasini topa olsang, sopsiz oltinga ega bo'lasan, deyishdi. Afsungar:
uni makr bilan shunday aldayki, xushidan judo bo'lib o'likdek yiqilsin. Lekin uni bu yerga qanday olib kelish chorasini topa olmayapman, dedi. Israf, sen uni behush qilsang, yuzda sovut kiygan sipoh yashiringan joyidan chiqib, uni bu tomon olib kelishadi, dedi. Israfning bu so'zlarini eshitgan u makkor o'zini es-hushini yo'qotgan odam qiyofasiga kiritib, yashnab turgan xushbo'y gullardan uzib oldi-da, uning barglari orasiga behush qiladigan dori sepib, Farhod manzili tomon yo'l oldi. Devonalardek qadam tashlab, oshiqlardek faryod qilib kelayotgan bu odamning ovozini eshitgan Farhod uning yoydek egilgan qomatini ko'rib, xushidan ayrilishiga oz qoldi. Ko'nglini istirob o'rtab unga, "Ey dard bilan o'rtangan oshiq, bu yerlarda nima qilib yuribsan? Qaysi parivashni ko'rib bunday devona bo'lding? Men falakdan zulm ko'rgandim. Sen nega fig'on chekayapsan?" dedi. Kiylagar uning ishonganini ko'rib, "Ey ishq elining podshohi, men falon joydanman. Bir go'zalning ishqi meni devona qilgandi. Sevgilimni goh yiroqdan, gohida oshkora ko'rib turardim. Israf qo'shini shaharni qamal qilgach, men qal'adan tashqarida qolib ketdim. Shaharga kirmoqchi bo'lib darvozaga yaqinlashsam, boshimga o'q bilan tosh yog'dirishmoqda. Bu xil qiyinchiliklardan o'lar holatga yetdim. Bir dardkashim ham yo'q edi. Seni eshitib ahvolimni so'zlab berish uchun qoshingga keldim," dedi. Uning so'zlarini eshitgan Farhod oh tortib, ko'zlaridan seldek yosh to'kdi-da, tani zaiflashib yiqildi. Hiylagar uning holini ko'rib, dori sepilgan gulni dimog'iga tutdi. Keyin qichqirib ishorat bilan sipohlarni chaqirdi. Bu paytda bir tosh ustida yotgan shopur yomon tush ko'rib seskanib uyg'ongach, Farhod tomonga qarab do'stining behush yotganini, shaytonga o'xshagan bir kimsa sipohlarni chaqirayotganini, ular har tarafdan Farhodga yaqinlashayotganliklarini ko'rdi va ish qo'ldan ketganini sezib, Farhodning holiga ko'z yosh to'ka boshladi. Tepalikda turgan shopur pastda haligi xiylagarni ko'rib qolib, qoyadan bir toshni ko'chirib oldi-da, u bilan makkorning boshiga urib o'ldirdi. Sipohlar Farhodni ko'targanlaricha Israf qarorgohi tomon yo'l olishdi. Bu hodisadan xabar topgan qo'rg'on ahli g'am-alamga mubtalo bo'ldilar, ammo Shirin eshitsa, shubhasiz o'zini o'ldiradi degan xayol bilan unga bildirishmadi. Sipohlar Farhodni ko'tarib Israf dargohiga olib kelishgach, shoh o'zida yo'q xursand bo'lib raqibining qo'l oyoqlarini zanjirband qilishga buyurdi. So'ng tabibni chaqirib, Farhodni hushiga keltirishni topshirdi. Hushiga kelgan Farhod o'zining jinnilar kabi kishanband qilinganini ko'rdi. Shohona yasatilgan xonadagi taxt ustida bir shoh o'tirar, boshidagi toj yarqirab turardi. Atrofda sipohlar tizilishgan, shoh unga taajjub bilan boqardi. Farhod o'rnidan turib, shu yerda hozir bo'lgan kishilarga qarab boshini egdi-da, yerga o'tirib ko'zlarini quyi soldi. Israf uning jamoli-yu odobini ko'rib, jazolashni ham unutdi-da, unga qarab so'z ochdi. Farhod uning savollariga javob qaytara boshladi. Dedi: "Qaydin sen, ey majnuni gumroh?" dedi. "Majnun vatandin qayda ogoh?" dedi. "Nedur sanga olamda pesha?" dedi. "Ishq ichra majnunliq hamesha." dedi. "Kim ishq o'tidin de fasona?" dedi. "Kuymay kishi topmas nishona." dedi. "Qay chog'din o'lding ishq aromast?" dedi. "Ruh ermas erdi tanga payvast." dedi. "Bu ishqdan inkor qilg'il." dedi. "Bu so'zdan istig'for qilg'il." Bu so'zlarni eshitgan Israf uning oshiqligini sinamoqchi bo'lib, yangi-yangi savollarni berar ekan, Farhod munosib javob bilan shohni hayratga solardi. Dedi: "Ishq ahlining nedir hayoti?" dedi. "Vasil ichra jonon iltifoti." dedi. "Kim dilbaringning desfotin?" dedi.
til g'ayratidin tutman otin. Dedi kim ishqiga ko'nglim urundur, dedi ko'nglimda jondek yoshurundur. Dedi ko'nglim fido qilsa jafosi, dedi jonimni ham aylay fidosi. Dedi bu ishq tarki yaxshiroqdir, dedi bu sheva oshiqdan yiroqdir. Farhodning berayotgan javoblari Xisravni lol qoldirar ekan, raqibining donoligini ko'rib toqat qila olmagan shoh do'q-po'pisa qilishga o'tdi. Dedi: "Ol ganju qo'y mehrinni xoni." Dedi: "Tuproqqa berman kimyoni." Dedi kim: "Shohga bo'lma shirkatandish." Dedi: "Ishq ishra tengdur shohu darvish." Dedi ishq ichra qatling hukm etgum. Dedi ishqida maqsadimga yetgum. Farhod shohning har qanday qiyin savollariga osongina javob qaytarar ekan, Xisravning ichiga o't tushgandek bo'lib, mendek shohga boshdan oyog'igacha zanjirband bo'lib turgan bir devona nimani so'rasam dag'allik bilan javob qilyapti. Unga shunday bir jazo berayki, sultonlar oldida bunday so'zlashga jur'at qila olmaydigan bo'lsin, dedi-da qal'a oldida bir dor tikishga, qandog'lik qo'llarini mahkam bog'lab dorga osishga, keyin odamlarga buyurib unga o'q yog'dirishga, xalqqa ibrat bo'lsin uchun o'ligi bir necha kun davomida osig'liq turishiga, so'ng esa jasadini o't bilan kuydirishga va kulini ko'kka sovurishga buyurdi. Uning bu so'zlaridan xursand bo'lib ketgan Farhod kulimsirab shunday javob qildi: "Ey darg'azab shoh, dushmanimdan o'ch olayapman deb o'ylamay qo'ya qol. Sen buyurgan bu jazolar mening tilagim edi. Yorim ishqida o'lishni istardim. Bugun Tangri shu orzumga yetkazdi. Sen g'azablanganing sari men shodlanayapman. O'limga buyurganingdan xursandman, chunki jonim azoblardan qutuladi. Meni o'qqa tutish haqidagi farmoning ham mening asl muddaom edi, chunki bu jazo meni hijron alamlaridan ozod qiladi. Meni kuydirib, kulimni ko'kka sovurishga amr qilding. Sen firoq o'tida kuyib kul bo'lmagansan, men esam hajr do'zaxidan xalos bo'laman. Lekin shunisi qiziqki, shoh ishq o'tida kuyib, istirob chekib yurgan bir bechoraning muhabbati haqidagi gaplarni xalqdan eshitib, unga raqib bo'lmoqchi. Yorni ko'rmay turib, o'ziga sodiq oshiq nomini berib, dahshatli qo'shin to'plab kelib, uning mulkini talon-taroj qilib, qancha odamni o'ldirgan bu hukmdor o'z raqibi bilan yuzma-yuz jang qilishga jur'at qila olmasdan, hiyla bilan zanjirband etib, darg'azab bo'lgan holda uni savolga tutib, oshiqning bergan javoblariga chidamay jazolashga buyruq beryapti. Shumi adolat, shumi shijoat? Agar hushyorligimda Xisrav menga ro'para kelsa edi, sipohlari hozirgisidan 100 marta ko'p bo'lsa ham, men yigitlikni ularga ko'rsatib, barchasining umr ipini uzgan bo'lardim. Shunda g'azabkor shoh ichidagi o'tlar so'nib, shijoat ilmini o'rgangan bo'lardi. Shoh men tomon sipohlar yo'llaganida men ularning qonidan kechdim, Xisrav boshini ham omon qoldirdim. Endi u mening boshimga qasd qilyapti. Lekin Xitoy sari esgan shamol ahvolimdan Xoqonga xabar yetkazsa, o'g'lining azoblab o'ldirilgani, o'tda kuydirilganidan ogoh bo'lsa, qo'shin bilan kelib, Madoyin shahrida tirik odamni qoldirmay, uning tuprog'ini Xitoy mamlakatiga tashitishi va Xisrav mulkidan asar ham qoldirmasligi muqarrar. Unda men begunoh bo'lib, Xisrav gunohkor bo'lishi va barcha vayronaliklarning sababchisi sifatida jazolanishi shubhasizdir. Men har qancha azob cheksam ham bu so'zlarni aytmagan bo'lardim, lekin Xisrav Parvezning nodonligi ana shunday vayronagarchiliklarga olib kelishi mumkinligini o'ylab gapiryapman. Odamlar bu so'zlarim uchun meni qo'rqoqlik qilyapti deb o'ylamasinlar. So'zimni qisqa qildim. Bu jahondan yorim yodi bilan ketyapman, dedi-da
qo'rg'on tomonga boqib yer o'pdi va u yerda turgan odamlar joniga o't soldi. Keyin Israfning sipohlariga qarab, "Ana endi osasizmi, chopasizmi bilganingizni qilavering" deb xitob qildi. Shundan keyin Farhodni dor ostiga qarab sudradilar. U yerda o't va o'tin tayyorlab qo'yilgandi. Bu xabarni eshitgan qo'rg'on ahli faryod chekishar, lekin bo'layotgan voqealarni Mehinbonu bilan Shirindan sir tutishardi. Farhodning dor ostida bo'yniga arqon solingan holda turishini ko'rgan qo'rg'on ahlining dillari vayron bo'lib, ular holatga yetishgan edilar. Dushman tomonida esa Israfning sipohlari yigitning donoligi, o'lim oldida beparvo turishini ko'rib, uning begunoh ekanligi, jazoga loyiq emasligini bilib yig'lab turishardi. Israf o'z ishidan afsuslanayotgan bo'lsa ham, o'z buyrug'ini bekor qilishga nomusi yo'l bermasdi. Barcha voqealarni kuzatib turgan buzruk Ummid shohni xilvat bir joyga chaqirib, uni o'ldirishimizga asos yo'q. Es hushidan ayrilgan odamni zindonda ushlash to'g'riroq bo'ladi. Farhodning gunohi ozroqqa o'xshaydi. Devonaga o'xshab ko'rinsa ham, so'zlari haqiqatga yaqinroq. Yaxshisi baland tog'lar orasidan bir joy topib, o'sha yerga qamasak, 2-3 oy zindonda yotsa, 2-3 yuz sipoh uni nazorat qilib tursa ma'qul bo'ladi. Rost so'zlay boshlasa, tirik yursa ham uning ziyoni tegmaydi. Yolg'on so'zlayotganini sezsak, istagan ishimizni qila olishimiz mumkin, dedi. Bu so'zlari Xisrofga ham ma'qul tushdi. Tog'lar ichida Salosil degan mustahkam bir qo'rg'onni topishib, Farhodni o'sha qal'a tomon jo'natishdi-da, 500 sipohga uni ko'z qorasiday saqlashni buyurdi. Qo'riqchilar Farhodni Salosil qo'rg'oniga olib borib, zindonga qamashdi. Uni qattiq nazorat ostida saqlashar, hatto qochib ketmasligi uchun yo'liga olmos aralash qum to'shab qo'yishgandi. Israf Farhodni qochirib yuborganlarni kallasini chopib tashlash yoki qo'rg'on tepasidan uloqtirib yuborishga buyruq bergandi. Qo'riqchilar bundan qo'rqib doim hushyor turishardi. Lekin yigit chekayotgan ohu faryodlarni eshitarkan unga maftun bo'lib qolgandilar. Suqrot o'rgatgan ismlar ichida bir ism bo'lib, uni o'qilsa kishanlar qayerga borsa ham xalal berolmay qolardi. Yo'lida har qanday mustahkam darvoza uchrasa ham ochilmay qolmasdi. Shu ismni tilga olgan Farhodning bandlari yechilib, darvozalar ochilib, har kechasi qal'a va uning atrofida tog'u dashtlarni aylanib kelardi. Soqchilar uyg'onmay turib, o'z joyiga qaytgan Farhod kishanlarini yana taqib olardi, chunki bu sirlar oshkor bo'lsa, soqchilar Israf tomonidan turli jazolarga giriftor etilishidan qo'rqardi. Lekin sipohlar bu sirdan allaqachon ogoh bo'lishgandi. Farhodning sayrdan qaytgach o'zini yana bandga solayotganidan xabar topgan soqchilar bunday ishni qilmay bemalol sayr etishiga ruxsat berishdi. Sevgilisidan ayrilib istirob chekayotgan Farhod tog'u dashtlarni kezar ekan, yirtqich va xonaki hayvonlar uning atrofini o'rab olishar, qushlar boshiga soya solishar ekan, barcha hayvonlar u qushlar bilan so'zlashib, dardini bayon etardi. Ular ham oshiq yigit ahvolini ko'rib faryod chekishardi. Tong asta-sekin yorishib borar ekan, Farhod subhga murojaat qilib, "Sen ham menga o'xshaysan. Yuzingda ko'z yoshlaring namoyon, iching ham menga o'xshab o'rtanadi. Chu sohib dard sen dardimga rahm et, tarahhum aylabon faryodima yet. Sahar kim gulshan ichra gul ochilg'ay, gul uzra turray, sunbul sochilg'ay. Chu gul termakka ul sarvi gulandom, qo'yar gulshanda gul ruhlar bilagom. Sovuq ohimni bilgurtib damingdin, ko'zim yoshini anglat shabnamingdin, dedi. Quyosh ko'tarilib kelarkan, uning o'ziga o'xshashi, yuzlarining o'zidek sarg'aygani, o'zidek devona bo'lib tog'larda kezayotgani haqida so'zlab iltijo qilardi.
Chu utsang mahvashimning maskanidin, tushub iqbol yanglig ravzanidin, tariqi mehribonligni fan ayla, qoshida kuymakimni ravshan ayla. Kun yoyilib ketgach, tog'u dashtda kezib, hijron alamiga chidayolmay g'am anduh chekar, devonalardek ko'z yoshini to'karkan, fig'onidan tog'larni ham bezovta qilardi. Farhod ayriliq o'tida istirob chekib, olam ko'zlariga qorong'u ko'rinar, kunduzlari beorom bo'lib, tog'u dashtlarda kezib faryod chekardi. Shom boshlangach, sabru toqat qolmay, osmonga boqqanicha, ey zolim falak, jafoyu zulming shunchalik ham behisob bo'ladimi? Hijron alamida qiynaganingdan ko'ra o'ldirib qo'ya qolsang bo'lmaydimi? Mening boshimga qora kunlarni solib, o'limga ham zor qilding. Yoki necha ming yil sayr qilib, endi charchab qoldingmi? Yo mening baxtimga o'xshab uyqudamisan? U oy yuzli go'zal hijronidagi holimga rahming kelsin, deb nola qilardi. Ko'kda oy paydo bo'lgach Farhod unga ta'zim qilib yerni o'pib dedi: "Ey tira shomim ravshan etgan, ular holatda faryodimga yetgan, ne bo'lg'ay rahm etib jonimni olsang, ul oyning ko'yi tufrog'iga solsang, bulur tektur adam sori xiromim, agar yet kursang oxirdam salomim", deb yolbarardi. Osmonda birin-ketin Atorud, Zuhro, Mushtari kabi sayyoralar paydo bo'lar ekan, ularning har biriga boqib, yurak dardlarini izhor etar, madad so'rab iltijo qilardi. Ishi kotiblikdan iborat bo'lgan Atorudga boqib, "Ey do'stlar, ahvolini falak varaqlariga bituvchi, mening ko'zlarim yoshini siyoh qilib, og'ir ahvolimni xatda birma-bir bayon etkinda, quyoshimdan nur kasb etishing chog'ida uni ko'rar ekansan, o'sha maktubimni oldiga qo'ygin", deb iltimos qilgan bo'lsa, Zuhroga nazar tashlar ekan, "Ey shodlik kuychisi, sening ovozing-u jonbaxsh kuylaring olamga mashhur. Bir zamon sozandalik torini uzgunda mening o'limim haqida motam kuyini chalib, oy yuzli go'zalim bazmida ishtirok etadigan bo'lsang, mening halokatim haqidagi bu marsiyani ham qo'shib kuylagin", dedi. Keyin 6-chi osmonda turgan mushtariga saodat yulduziga termulib nola qildi: "Kiyey burji sharaf masnadnishini, saodat taxtu tojining amini, duoyi qilki haq bersun murodim, bu mehnat shomidin bo'lsin kushodim, boshimdin hajr shomi dudi ketsun, ko'zimga vasl subhi nuri yetsun". Yulduzlar charaqlay boshlagach, Farhod ularga ko'zlarini tikib, "Sizlar mening ko'z yoshlarimdan nishonasizlar. Ashkim durlari kabi yo'lga tushing. Hazin ko'nglim 100 ming pora bo'ldi. Har bir porasi g'am alam gulining bargidan bir belgidir. Har biringiz ularni yig'ib olingizda yorim ko'chasiga yetkazing", deb murojaat qildi. Farhod sahargacha shu tarzda dardu g'am chekib, fig'on qilishlardan quvvat ketdi-da, hushini yo'qotib, o'likdek yerga cho'zildi. Uning bu holatiga osmon ko'k kiyib, falak yulduzlar duridan ko'z yosh to'kar, asta ko'tarilib kelayotgan quyosh ham bu oshiq yigit dardiga malham bo'lishga ojiz edi. Farhod kishanlardan qutulib, istagan tomonga borish imkoniyatiga ega bo'lsa ham, nogahon hisrat eshitib soqchilarni jazolamasin degan fikr bilan o'z manzilidan ko'p uzoq ketmasdi. Lekin bu ishlarning bari shoh qulog'iga borib yetgandi. Darg'azab bo'lgan hisrat soqchilarni qattiq jazoladi.
Keyin Farhodning o'sha yerda ekanligi, o'z manzilidan yiroqqa ketmayotganini bildi-da, o'zimni bilmaslikka olib bu voqealarni eshitmagandek yurishim ma'qulga o'xshaydi, degan qarorga keldi. Farhodni kishanda ko'rgach esa yana xursand bo'ldi. Shoh makkorlik bilan Farhodni qo'lga olgan paytda Shopur shaharga kirgandi. U o'z do'stining ahvolini o'ylab nolay faryod qilar, ko'kragiga tosh urib istirob chekardi. Farhodning hiyla bilan behush holda bandi qilingani, shoh savollariga oshiq yigitning qanday javoblar qaytargani, Shisrav gunohsiz raqibini qatl qilmoqchi bo'lgani bunga parvo qilmagan Farhodning aslida Xitoyu Chin eliga xon ekani xalq orasida keng tarqalib ketgandi. Shahar aholisi Shisravdan g'azablanib, Farhodga maftun bo'lgandi. Bu voqealar haqida oshiq yigitning donoligi va jasorati to'g'risida shoirlar ko'plab g'azallar yozishar, xonandalar ashullalar kuylashardi. Bo'lib o'tgan barcha hodisalar Mehnbonuga ham eshitilgan bo'lib, qanday chora topishni bilmay yig'lagan edi. Bu so'zlardan Shirin xabar topsa, shubhasiz o'zini o'ldiradi deb tashvish chekardi. Lekin Shirin o'z yorining dushman qo'liga tushganini sezgan bo'lib, goh o'zida, goh behush edi. Parda orqasida o'tirib cheksiz azob chekar, ayriliqdan nihoyatda g'amgin edi. Bir kuni u toza havodan bahra olish uchun qasr tomiga chiqdi. Atrofga boqib, bog'dagi gullarni tomosha qilib turar ekan, quloqiga hazin bir ashula eshitildi. Dardli qo'shiq so'zlariga diqqat qilar ekan, har bir bayt Farhod haqida Shisravning yigit boshiga solgan behad zulmi to'g'risida ekanini angladi-da, bag'riga o'tkir bir xanjar qadalgandek bo'lib, kuchli bir oh tortdi-yu, boshini yerga urib qoniga bo'yaldi. Gulgun yoqasini chok qilib, sochlarini yoyib, faryod chekib, hushini yo'qotib, yerga yiqildi. Uning boshiga yetib kelgan Mehnbonu tinmay yig'lab turar ekan, Shopur ham kelib malika oldida yer o'pdi va shunday dedi. Malikam, Yovuz Shisrav bechora Farhodni hiyla bilan band etganida uni behush aylagan makkorni tosh bilan urib o'ldirdim-u, keyin do'stim oldiga borishni ham, sizning huzuringizga kelishni ham bilolmay yig'lab istirob chekib yurdim. Bir vayronada behush yiqilgancha ancha kun yotdim. O'zimga kelgach qo'rg'ondan tashqari chiqib, Shisrav lashkari orasida bekinib yurib, ularning so'zlariga quloq tutdim. Ular Farhod haqida faqat yaxshi so'zlarni aytishardi. Shuni ham eshitdimki, Farhod o'zi zindonband etilgan qadimgi bir qo'rg'onda sog'-omon ekan. Shisravning soqchilarga, agar bu mahbus o'zi turgan yeridan uzoq ketsa, hammangni o'ldiraman degan popsasini eshitgan Farhod soqchilarga ozor yetmasin deb o'sha tog'dan uzoqqa keta olmay yurar ekan. Bu so'zlardan xabar topgach, uning tomoniga bormay, sizlar tomon yo'l oldim. Chunki el orasidagi gaplardan sizlarning ahvolingizni bilardim. Shuning uchun ikkovingizni xursand qilishga shoshildim. Sizlarni ko'rib, keyin do'stim yoniga bormoqchiman. Yo so'zlarimni to'xtatib, hoziroq u tomonga jo'naymi? Bu so'zlarni eshitgan Mehnbonu, sen aytgan so'zlar jarohatli ko'nglimga malham bo'ldi. Seni topolmay juda noshod edik. Farhodning sog' omonligini eshitib juda xursand bo'ldik. U yotgan qo'rg'on tomon boradigan bo'lsang, bizning aytmoqchi bo'lgan so'zlarimiz ko'p. Allohga shukrlar bo'lsinki, seni ko'rib Farhodni ko'rgandek bo'ldik, dedi-da, Shirin ahvoli hozirgina behush bo'lib yiqilganini aytib berdi. Shirinning dimog'iga turli xushbo'y isli tutatqilarni tutib, hushiga keltirishdi. Ko'zini ochib Shopurni ko'rgan Shirin yana o'z Farhodini yodga olib faryod qildi. Kiyey Shopur, qaydin bo'yla yetding, kelibsan fard hamrohingni netding. Hamul kim mehr ko'sin urmish erdim, borur chog'da senga topshurmish erdim. Rafiqu yorliq mundoq bo'lurmi, amonatdorliq mundoq bo'lurmi? Manga o'z g'oyibimdan bir nishon ayt, desang kim hajrdan o'lmay ravon ayt. Shundan keyin Shopur Mehnboniga aytganlarini birma-bir takrorladi-da,
Farhodning oldiga ketyapman. Bundan keyin sizni xabardor qilay. Agar maktub yozib bersa, uni do'stimga yetkazay degan maqsad bilan bu yerga kelgandim, deb qo'shib qo'ydi. Shirin darhol o'rnidan turib, xoli bir joyda o'z sevgilisiga xat yozishga kirishdi. Shopur u maktubni olib, Farhodni izlab topish uchun jo'nadi. Odamlardan eshitgan yashirin yo'llardan yurib, sahar paytida do'sti qoshiga yetib bordi. U behush holda yotar, atrofini bir to'da vahshiy hayvonlar va qushlar o'rab olgandi. Buni ko'rgan Shopur do'stining boshini qo'yniga olib faryod chekdi. Uning ko'z yoshlari Farhodning yuzlariga gulobdek yoyilgach, ko'zini ochib o'ziga keldi. Ikkala do'st bir-birlarini quchoqlab rosa yig'lashdi. Bu holatni kuzatib turgan tog'u vodiy ham ko'z yoshlarini to'ka boshladi. Keyin Shopur qo'ynidan maktubni chiqarib, do'stining qo'liga tutdi. Uni ochgan Farhod madori ketib, Shirin maktubini o'qiy boshladi. Shirin maktubida uning Farhodga bo'lgan ehtirosli muhabbati, cheksiz sadoqati, chekayotgan alamu istiroblari, orzu-yu tilaklari otashin misralarga jo qilingandi. Nedur ahvoling ey zori g'aribim, visolim davlatidin bi nasibim, chekardin g'am tog'in holing nechukdur, bu yukdin jismu uchun noling nechukdur, qatiq g'urbat aro holing ne erkin, açık furqatda ahvoling ne erkin, firoq ichra nechukdur jismi zoring, ne yangliq to'lg'onur o't ichra toring, kabi vafo to'la so'zlar bilan boshlangandi u. Yashayotgan joying tog'mi yo sahromikan, to'shaging toshdanmikan, yurgan yo'llaringda kiyiklar u qulonlar hamrohlik qilarmikan, yirtqich hayvonlar xizmatkorlaringu qushlar qanoti sening soyaboning emish, sen Sulaymon payg'ambar obro'sini topibsan, men esa Bilqisdek yoring bo'lolmasam ham kanizing bo'lmoqqa tayyorman. Ne bo'lg'ay yerdi charxi zulm pesha, meni sendin judo qilmay hamisha, xiroming chog'i yo'ldosh bo'lsam erdi, sukunum vaqti qo'ldosh bo'lsam erdi, quyosh yangliq bo'lib kunduz qarining, bo'lib tun soya yangliq hamnishining, tikan kirsa kafinga ki nasidin, chiqarsam erdik brik ignasidin, ko'rib xoru xas o'rningda nihoni, sochim birla supursam erdi oni, deb iltijo qilardi vafodor shirin. Zolim falak bizni bir-birimizdan ayirdi. Ko'ksimizni har qancha pora qilsak ham biron chora topishning iloji yo'q. Sen balolar kishaniga mubtalo bo'lib cheksiz azob chekayapsan, lekin qo'lingda qattiq toshlarning mum kabi erigani jahon ahliga ma'lum. Mendan ayrilganingga alam tortayotgan bo'lsang ham, sen erkaksan va pahlavonsan. Hijron qiynaganda oh chekib ko'nglingni bo'shatishing mumkin. Jismingni mashaqqat o'ti qiynasa, ko'z yoshlaringni to'kib taskin topa olasan. Lekin men zoru zaifa qiz ayriliq tig'idan jonim yuz pora bo'lib, hajr o'tidan ko'nglim o'rtanib, jismim kulga aylanayotgan bo'lsa ham, bu dardlarimni aytishga biron do'st topolmayapman. Dushman mening mamlakatimni bosib olib, lashkarlarimni qirib tashlayapti. Arman diyorining shohi ham, faqiri ham dushmanlar asiriga aylandi. Bularga mening ishqim sabab bo'lgani aniq. Shuning uchun xalqning qarg'ishiga qoldim. El oldida ham, mehinbonu oldida ham uyatliman. Lekin bu azoblarim yana 100 marta ko'proq bo'lsa ham, ba'zida seni ko'rib tursam, bunchalik ham chekmasdim. Hayotim vaslinga umid ilandur, umid ul rahmatu javid ilandur,
agar hajringda 100 yil g'ussa kashmin, agar vasling umidi bo'lsa xushmin. Chu bo'lsang holima ogohu alam, javobin ham yubor, vallohu alam. Maktubni o'qib chiqqan Farhod goh o'zini unutib fig'on chekar, turib olib u yoqdan bu yoqqa sabrsizlik bilan yurib, gohida hushidan ketib qolardi. Oxiri u shirin maktubiga javob yozishga ahd qildi, lekin qog'oz qalami yo'q edi. Shopur buni oldindan o'ylab, qog'oz, siyoh va qalamni o'zi bilan olib kelgandi. Farhod o'zini qo'lga olib, xatni yozib tugatdi da do'stiga topshirdi. Shopur shahar tomon yo'l olgach, Farhod yana dard o'ti ichida qoldi. Shopur qo'rg'onga yetib bordi va maktubni Shiringa topshirdi. U esa xatni o'qishga kirishdi. Bu oddiy maktub emas, balki g'am dostoni edi. Farhod o'z maktubini Alloh madhi bilan boshlagan bo'lib, yurak so'zlarini telbalik holatida yozayotganini ta'kidlaganidan so'ng Shiringa Nigoro mahvasho iffat panoho jahon mahvashlariga podshoho sanga haddim yo'q o'lmoq nuqta pardoz tilar men itlaringa aytmoq roz nedur ko'ying aro itlarga holat farog'at birladurlar yo malohat kecha ulkuy aro qilg'onda faryod qilurlarmi bu itgan itni ham yod so'zlari bilan murojaat qilib o'sha itlar yig'lagan chog'larda meni yo'qlasharmikin suv ichganlarida mening ko'z yoshlarimni eslasharmikan o'sha ostonaga bosh qo'yganlarida menga ham joy qoldirisharmikan menga qazodan yetgan azoblarni bilib holimga aza tutib tunlari ulusharmikan bo'yinlarini bog'lashganda mening bo'ynimda 100 ta kishan borligini bilisharmikan ularning ichida menga o'xshagan behol qo'tir bir it ham bor bo'lib men kabi joni o'rtansa ham sening yuzingni ko'rishga ko'zlari to'rt bo'lib turardi u bilan men senga vafodorlikda tortishardik O'sha it menga doim mehribonlik ko'rsatar, ko'zim qonini ko'rganida uning ham qoni oqar, bir do'st kabi men bilan yaqin edi. Uning ahvoli qandaykin? Ostonangda panoh topganda meni ko'z oldiga keltirarmikan? Maktubingda har biri durdonaga teng yaxshi so'zlarni yozibsan. Ularning har biriga jonim sadqa bo'lsin. Mening ham g'am u dardim ko'p degan gapingni o'qib, jonim kuyib ketgandek bo'ldi. Menga o'xshagan 100 minglab oshiq o'lganida ham muborak xotiringa g'am yetmasin. Sen notavon bo'lsang ham pahlavonsan, tog' bo'lsa ham teshang oldida past, sher bo'lsa ham panjangdan halok bo'ladi debsan. Unday zo'r shavkat u quvvatim qolmagan. Hozir chumolidek ojizman. Ishq hatto ajdohoni ham chumolidek qilib qo'yar ekan. Taxt u tojim, mamlakat u lashkarlarim dushman qo'liga tushdi. Mehinbonu bilan men qo'rg'onda qamalib azob chekmoqdamiz deb yozibsan. Bu gaplaringning barchasi rost, lekin boshqa kelgan qazoga rozi bo'lishdan boshqa chora yo'q. Mamlakating, sipohlaring, xalqing boshiga tushgan balolardan xabardorman. Bu azoblarga sen sazovor eding-ku, falak ularga zulm qildi desang, bu ojiz jonimni fido qilishga tayyorman. Mening ham erkin diyorim, iqtidorli xalqim bor edi. Otam necha-necha iqlimga xoqon edi. Boshimda toj, oyog'im ostida taxt bor edi. Xitoy bilan Chindagi 12 ming shahar hukmim ostida bo'lib, shunga yarasha sipohlar u boyliklarga egalik qilardim. Boshimga ish mojorasi tushib, diyorimdan ayrilib bu yerlarda devona bo'lib yuribman. Otam bilan onam, necha ming shahar xalqi mening ahvolimdan istirob chekmoqda. Bu ishlar uchun kimga ta'na qilay? Taqdirga tan berishdan o'zga qanday chora bor?
Bu nomani hushimdan ozgan holda yozdim. Shuning uchun nima yozganimni ham bilolmadim. Men devona, o'zimdan ogoh emasman, xato so'zlar degan bo'lsam kechirgin. Chunki majnunlarning xatosini hamma ham kechiradi. Shirin ushbu maktubni istirob bilan chekib o'qir ekan, qalbi tirnalar, Farhodning tirik ekanidan shodlanib, yerga bosh qo'yar, chekayotgan azoblarini anglab, nola qilib ko'z yoshlarini to'kardi. Xat mazmunini Mehinbonuga so'zlab berganida Malika ham g'amga to'ldi. Keyin Shopurga o'z ehtiromlarini bildirib, izzat-ikrom ko'rsatishdi. Undan Farhodning ahvolini birma-bir so'rar ekanlar, ko'z yoshlarini to'xtatisha olishmasdi. Shopur ikki sevishgan qalb sohiblarining maktublarini bir-birlariga yetkazib yurar ekan, Shirav bundan xabardor bo'lib qoldi. Farhod bilan Shirinning o'zaro kelishib, biron yoqqa qochib ketishlari mumkinligini, ularni qidirib topishganda ham bu pahlavon yigitni qo'lga olish oson bo'lmasligini o'ylagan shoh o'ziga otilgan toshni esladi. Farhodning har bir qadamini kuzatib yurish foydasizligiga ko'zi yetgan Xisrav shahardan Salosil qo'rg'oniga qadar bo'lgan yashirin yo'llarga josuslarni qo'yib, har bir yo'lovchini tekshirib, kimdan bir maktub topilsa tezlik bilan o'z huzuriga olib kelishini buyurdi. 2-3 kun o'tib, Shirinning maktubini olib kelayotgan Shopurni qo'lga olib, Xisrav dargohiga keltirdilar. Xatni o'qigan shoh muhabbat dostoni bilan tanishgandek bo'lib, boshidan qora tutun chiqib ketayotgandek bo'ldi. Har bir so'z vafo nishoni bo'lib, cheksiz mehru muhabbat, ahdu paymonlar ifodasidan darak berardi. Maktubda Shirav nomi ham tilga olingan bo'lib, uning arman mulkini vayron qilgani, xalqqa ko'pdan-ko'p jafolar yuzlangani aytilib, uni goh zolim, goh qon to'kuvchi, xunrez kabi nomlar bilan atagandi. Shuningdek, uning oshiqlik da'vosini qilib, lof urayotgani haqida yozarkan Shirin Chuvul maqsud bilmish ishqdin kom, mening vaslim xayolidur anya xom, erur bu ishda sayu ihtimomi, tamomu harzau zoyi tamomi. Mening jismimda to jondin ramakdur, ishim qo'rg'onda o'zni asramakdur. Qazo qilsa meni oning asiri, o'limdin chun kishining yo'q guziri. Tanimni aylabon xanjar bila chok, ani qilmay visolimdin tarabnok. Bu so'zlardan xabardor bo'lgan Xisravning joniga o't tushib titray boshladi. Shirinning barcha yozganlari to'g'riligiga tan bersa ham, saltanat obro'si o'zining havoyi nafsini ustun qo'ygan shoh Shopurni zanjirband qilishga va zindonga tashlashga buyurdi-da, huzuriga buzruk Ummidni chaqirib, bor gapni unga so'zlab berdi va bu ishlardan g'am alam chekib, ko'nglim qonga to'ldi. Biron chora topib dardimni aritmasang, halok bo'lishim muqarrar. Bu holda el mening ustimdan kula boshlaydi. Ularni jazolasam ham alamimdan qutula olmayman. Farhodning begunohligini ham bilaman. Shuning uchun ham uni o'ldirishni to'g'ri deb o'ylamayman. Menga bu ishda bir yo'lni ko'rsatmasang bo'lmaydi, deb iltijo qildi. Ikkovlari bu xususda fikrlashib, ba'zida tortishib, oxiri shunday qarorga kelishdi. Odam o'ldirishni o'zi uchun savob deb biladigan bir qotilni topishadi-da, unga Farhodning oldiga borib, Xisrav Arman shahrini bosib oldi. Maqsadlari ro'yobga chiqib, hozir Shirin bilan davr surishyapti. Mehinbonu jiyanini shohga nikohlab berdi. Sevganing sendan Xisravni afzal ko'rgan ekan, endi oshiqligingdan nima foyda? Yaxshisi uni tark etib, o'z yurtingga ketganing afzal deb aytishni buyurishadi. Bu so'zlarni eshitgach, boshini olib bir tomonga yo'l olsa, tashvishlardan qutulamiz. Shirin bilan Mehinbonu Farhodning ketganini bilishsa, undan umidlari uzilib aytganimizga ko'nishlari aniq.
agar shirin yoridan ko'nglini uzolmasa yana boshqa bir tadbirni o'ylab topamiz. Ushbu chorani o'ylab topishgach bir hiylakor kampirni topib kelishdi. U qaddi ikki bukilgan bir makkora bo'lib, ko'p hiylakorlik qilganidan yuzini ajin bosgan, umrida biron marta ham gapirmagan, afsuni hiyla bilan toshni ham yumshatib mumga aylantiradigan, otaga qizini, o'g'ilga onasini nikohlay oladigan, bir so'z bilan xonadonlarni vayron qiladigan istasa, 100 ta buqrotni gum qilishga qodir, zulm tig'ini urib, Farhodga o'xshagan pahlavonlarning ham boshiga yeta oladigan berahim bir badbaxt edi. Unga bor gapni yashirincha bayon qildilar. Hadsiz, sopsiz mukofotni va'da qilib, Farhod tomon jo'natdilar. Farhod bo'ladimi, Po'lat tog' bo'ladimi, bir afsun bilan yo'q qilaman deb Hisravni ishontirgan bu makkora bir necha kun mobaynida dashtu vodiylardan o'tib Farhodning manzilgohi bo'lgan tog' oldiga yetib bordi. Uni ko'rgan Farhod darrov o'rnidan turib salom berdi-da, bu tomonlarga kelishidan maqsadi nima ekanini so'radi. Kampir, men el yurtimdan voz kechgan zaif, xasta jon bir odamman. 10-15 yildan beri bir xilvat joyda yashab, toat ibodat bilan mashg'ul edim. Jahondagi biron kishi bilan ishim yo'q, Tangridan o'zga bir kishim ham yo'q edi. Arman mulkida tinchlik, omonlik bo'lganidek, mening holim ham xotirjam edi. Parvez otliq bir shoh kelib, elning tinchligini buzdi. Sen bu haqda eshitgan bo'lsang kerak. Elning ahvoli ham, mening hayotim ham o'zgarib ketdi. U yerda to'at ibodat qilish qiyin bo'lib qoldi. Shunda kechiktirmay eldan yiroqroq bir yerda yashay, umrim ham oz qoldi. O'lsam o'sha makondagi g'or menga go'r bo'ladi deb o'ylab, bu tomonga yo'l oldim. Tog'da kezib yurib, shu manzilni yoqtirib qoldim. O'zim tog' ichida tirik bo'lsam ham, umrdan qo'limni yuvib qo'yganman. Odamzod vafosiz, uni eslashdan foyda yo'q, dedi. Bu so'zlarni eshitgan Farhod xursand bo'lib, uning oldidagi tuproqni, keyin oyog'ini o'pdi-da, vafosizlik jahon ahlining odati. Biron ish seni xafa qilgan ko'rinadi. Arman diyoridagi ahvol tufayli ko'ngling g'ubor topdimi, deb so'radi. Makkora, ey o'g'lim, gaplaring rost, bu mamlakatdan omonlik ketib, o'rnini yomonlik egallagan. Mehimbonu bilan Hisrav yarashib, o'zaro yaqin bo'lib olishdi. Hisrav nikoh ishini oraga solgan edi, malika ham rozi bo'la qoldi. Katta to'y bo'lib, mamlakat u taxt may seli ostida qoldi. Solih odamlar shaharni tark etib, har yoqda zor u sargardon bo'lib yurishibdi. Shirin esa juda g'amgin bo'lib faryod chekib o'zini o'ldirdi. Ba'zilar zahar ichgandir deyishyapti. Uning Farhod degan bir dardman sevgilisi bor ekan. O'sha yigitdan ayrilganiga chiday olmay, uning ishqi bilan bu olamdan ko'z yumibdi. O'lim oldida ham Farhod nomi uning tilida ekan dedi. U ushbu so'zlarni aytar ekan, og'zidan "oh, vo darig" degan iboralar to'xtamay chiqardi. Bu afsonani eshitgan Farhodning ko'ksiga 100 000 tig' urilgandek bo'ldi. Kampir nayrang ishlatib, "oh, faryod" qilar ekan, "g'irivi tortibon Farhodi mazlum, dedi, bas qilki bo'ldi qissa ma'lum, g'arazgar jon edi olding ana hoy, uluk tandin ne istar sen yana hoy, ko'ngil qonun ichardin to'yg'il emdi, meni o'z mehnatimga qo'yg'il emdi, deb o'rnidan turdi-da, jahondan qo'l siltab, ko'z yoshidan sellar oqizib, tog' ichiga yugurib ketdi. Makkora kampirning xiylakorlik bilan aytilgan so'zlarini eshitib, bag'ri pora bo'lgan Farhod tog' ichida faryod chekib borar ekan, holsizlanib yiqildi. Turishga necha bor harakat qildi-yu, har safar yiqilaverdi.
So'ng qattosh ustida talpinishga tushib, boshini toshlarga ura boshladi. Ajal ko'ksini pora qilgan bu bechora yigitning ahvolini ko'rib turgan vodiyu tog'lar zor yig'lashardi. Jismidagi yaralar qip-qizil gullarni eslatar, atrofidagi gullar esa o'tlarga o'xshardi. Farhod osmonga boqarkan, "Ey zarrin charx, boshimni yanch, u endi menga keraksiz, ey g'am tig'i, tilimni kes, endi so'zlashni istamayman, ey g'am alam toshi, oyog'imni sindir, ajal ko'ksimni ilma teshik qilib tashla, ey voh, yorim sari yo'lga tushkunda, mening jonimni ham o'zingga hamroh qil", deb yolbordi. Keyin sahroga boqib, "Sen mening oyog'im zarbidan ranj chekding, yoshim seli bilan bag'ringni yordim, yugurib gardingni chiqardim. Endi men bergan azoblardan qutulding, bergan alamlarim uchun meni kechirgin", deya iltijo qildi. Toqqa qarab vasiyat qilar ekan, "Senga mendan ancha ozor yetdi, yuzingdan uyatlikman, tesham va metinim bilan bag'ringu jismingni yordim, yuzing ba'zan ko'z yoshimdan qizarib, ba'zan ohimdan boshing ustida tutunlar paydo bo'ldi, barcha ayblarimni avf etib, ketar chog'imda meni kechirgin", deb fig'on chekdi. Farhodning ko'zi metinga tushgach, u o'zining dil izhorlarini bayon qilib, "Mendan senga ko'p sarzanishlar yetgan bo'lsa, sendan men ko'p parvarishlar topdim. Sening boshingni kuch bilan toshlarga urdim. Sen bilan tesha ikkovingiz mendan ko'p alamlar chekdingiz. Bugun mening azoblarimdan ozod bo'lasiz. Mening bor qilmishlarimni kechiringlar", dedi. Keyin o'z atrofida yovvoyi hayvonlar u parrandalarni ko'rgach, Farhod ularga qarab, "Sizning barchangiz mening hamdamim, suhbatdoshlarim edingiz. Kechayu kunduz men bilan ulfatchilik qilardingiz. Qaysi tomon yo'l olsam, menga hamrohlik qildingiz. Boshimga soya solib, mehringizni bag'ishladingiz. Fig'on chekkan damlarimda menga hamdard bo'lib, biron tangiz ham malomat izhorini qilmadingiz. Barchangizning oldingizda hijolatdaman. O'z uzrimni qay til bilan bayon etishni bilolmasman", deb nola qildi. Hayvonlar u parrandalar o'z ovozlarini baland ko'tarishib, motam tutayotganliklarini bayon qilishardi. Farhod umri tugab borayotganini sezgach, otasi bilan onasini ko'z oldiga keltirib, qonli ko'z yoshlarini to'ka boshladi da Saboga xitob qilib, "Chinu Xito mamlakatiga yetib borginda yerni o'pgach, Xoqon qoshiga yo'l olib bunday degin. Kim ul avvorayi bexonimoning, bag'ir xunobidin bir qatra qoning, itib olamda hirmon birla o'ldi, yuzingni ko'rmay armon birla o'ldi. Budur komimki bahromi dilovar, ki bor erdi manga ul yoru yovar. Cheriklar jamaylab bemadoro, buyon qilsa azimat oshkoro. Qilichi to'y g'arib siravni jondin, tilasa begunoh qonimni ondin. So'ng onamning oldiga bor, mening o'limimni eshitib ohu faryod ursa, yuzlarini tirnab sochlarini yulsa, mening shu so'zlarimni yetkaz. Sen bir yaxshi farzandga orzumand eding, lekin meni ko'rgach bir lahza ham xursandlik ko'rmading. Katta bo'lgach o'z diyorimdan uzoqlarga ketib, ovora yu sarson bo'lganimda ayriliqdan behad o'rtanding. Agar sen dardim tufayli g'amzada bo'lsang, istirobu alam chekkumdir. Meni roziligingdan noumid qilib, jonimga do'zax o'tini ravo ko'rmagin. Mulkaro qoshiga borib, mening boshimga tushgan barcha ofat u balolar taqdirdan ekanini uqtir.
Bahromga avvalo salomimni yetkazib, so'ng ushbu so'zlarimni ayt. Ki ey jonim topib joningga payvand, ko'kal toshu ini shogirdu farzand. Gar istar senki tekka yerga yonim, bo'lib xushnud sendin xasta jonim. Bu yon azm aylamak, jazm ayla filhol, chirik jam aylabon, azm ayla filhol. Bu ishdin rohati jonimni ista, topibon qotilim qonimni ista. Aning birla kelur haylimg'a bir-bir, hadisim daf'a daf'a ayla taqrir. Saboga murojaat etayotgan Farhod Xotan mulkida o'z ishtirokida qurilgan 4 qasr tomon yo'l olishni, jannat makon bu manzillarni tomosha qilib, har biriga o'z salomini yetkazishni, monini ko'rib, qasrlar devoriga solingan Yunonistondagi qahramonliklarini aks ettiruvchi suratlarning barchasini yuvib, o'chirib tashlashni iltimos qilishini so'radi. So'ngra qoranni uchratgach, toshlar ustiga ishlangan o'zi tasvirlangan naqshlar va yozilgan ismlarini metin bilan qirib tashlashini iltimos qilishini tayinladi. Do'sti Shopurga so'nggi vidolashuv so'zlarini yetkazishni so'rarkan, uning o'ziga hamisha sadoqatli hamdam bo'lganini aytib, hamisha voqif ul qabrim toshidin, ayog'ing chekma tufrog'im boshidin, qilib jononi otin tilga ta'lim, tutib jonon otin jon etdi taslim. Bu holatni ko'rgan olamga g'avg'o tushib, ishq o'z bo'yniga qora kigiz tashlab motam tutar, dardu balo o'z yorini yo'qotishganidan o'rtanishar, yirtqich hayvonlar makkora kampirni pora-pora qilib, chu changallari bilan yirtib tashlashdi. Shugina emas, o'z tanlarini ham tishlab tig'on chekishardi. Ularning bu xil motami vafosiz odamzoddan vafodor hayvonlar yaxshiroq ekanini tasdiqlab turardi. Farhod vafot etgach, atrofini o'rab olgan vahshiy hayvonlar va qushlarning ko'pi alam chekib o'zlarini o'ldirishdi. Yana ko'plari bu dardu g'amdan kasal bo'lib qolishdi. Omon qolganlari uning azasini tutib fig'on qilishardi. Barchalari uning atrofidan nari ketmas, shu tufayli odamlarning yaqin kelishlariga imkon yo'q edi. Farhod o'lmasidan biroz ilgari o'sha yerlarda yashaydigan bir kishi uni ko'rish, xizmatini qilib ko'nglini olish maqsadida shu makonga qadam qo'ygandi. Farhodning ahvolini, uning tegrasidagi hayvonlarning istirobini ko'rgach, uzoqdan turib bo'lib o'tgan voqeani kuzatdi-da, avvaliga yigitni qabrga qo'yib, o'sha yerda mujovir mozorga qarab turuvchi bo'lib qolishni o'yladi. Lekin sheru yo'lbarslar changalidan qo'rqib, bu hodisani tezlik bilan shaharga yetkazishga qaror qildi-da, qo'rg'on sari yo'l oldi. Mudhish xabarni eshitgan shahar xalqi zor-zor yig'lar ekan, Shirof ham, Shirin ham eshitishdi. Shoh o'z raqibidan qutulgani uchun shod bo'lsa ham, taqdirning undan o'ch olishini o'ylab g'am chekardi. Keyin bo'lar ish bo'ldi. Endi sustkashlik qilish yarashmaydi degan qarorga kelib, Mehinbonu qoshiga sovchilarini jo'natdi. Ular malikaga Xisravni ko'klarga ko'tarib maqtadilar va nikohga rozilik berishini so'radilar. Mehinbonu saroydagi ayonlar ham Farhod vafotidan so'ng dushmanlikni davom ettirishdan ko'ra uning aytganlariga ko'nish ma'qulligini ta'kidlashdi. Mazlum Farhod o'limidan xabar topib, unga onalardek aza ochgan malika Mehinbonu Shirin ahvolini o'ylardi.
Jiyanining necha bor zahar ichmoqchi bo'lgani, uning atrofidagi odamlar bilib qolib, bunga imkon berishmagani, o'zini kuydirmoqchi bo'lganida ham odamlar bunga yo'l qo'yishmagani, malika qo'ygan mulozimlar u kanizaklar doim hushyor turib, shirin hayotini asrayotganlari unga ayon edi. Bu payt qo'rg'ondagi bor oziq-ovqat tugab, xalq mehinbonudan norozi bo'la boshlagan, mamlakatning ulug' kishilari malikaga elning sillasi qurib, toqati tog' bo'layotganini, hatto shahar darvozalarini dushman qo'shinlariga ochib berishga ham tayyor ekanini aytishgandi. Bu gaplardan so'ng mehinbonu shirin oldiga keldi-da, unga xalq ichidagi mojarolarni so'zlab berdi. Dedi Şirin ki, ey kuti hayatım, digundur gerçi manidur uyatım, mene cüht ul ulusnin ferdi yerdi, ni kunglim kuti anin derdi yerdi, çu keçti cühtin ul taqi afaq, ni çuk min cüht kuzley ul barb taq. Vafa ahli işi mundaq bulur mu? Vafa aylar kişi mundaq bulur mu? Mine çün yok tirikliknin falahi, siz aylen ulçe bulgay el salahi. Şirinin ruhsatını olgan malika Hisraf elçilariga nikah uchun roziligini aytdi. Lekin qamal paytidagi qiyinchiliklar, hozirgi issiq kunlar tufayli Shirinning sog'ligi yaxshi emasligini, shuning uchun biron xush havo joyida dam olib, o'ziga kelishi lozimligini ham ta'kidladi. Shundan keyin darvozalar ochilib, Hisraf qo'shini shahar ichiga kirdi. Qamal paytida qiynalib ketgan aholi qafasdan qutulgan qushlardek shodlanishdi. Hisraf buyrug'i bilan go'zal bir koshona barpo etilib, u yerda shoh bilan malika suhbat qurishdi. Shirin ahvolidan so'z ochilgach, Hisraf, bu o'lkaning bahavo va go'zal joylarini sizlar yaxshi bilasizlar. Biron maqbul manzilni tanlanglar. Shirin o'sha yerda orom olib, sog'ligini tuzatsin degan taklifni bildirgan edi. Mehinbonu Arman diyorining shimol tomonida bir tog' bo'lib, Shirin istagiga ko'ra qasr va bog' qurilganini eslatdi-da, shoh farmon bersa, Shirin o'sha yerda dam olib sog'ayishi maqbulligini izhor qildi. Buni eshitgan Hisrafning ko'ngli noshod bo'ldi, chunki ushbu qasru bog' Farhodning mehnati bilan bunyod etilganidan u xabardor edi. Shuning uchun ham mehinbonu taklifiga zo'rg'a rozi bo'ldi. Malikaning buyrug'i bilan Shirinni o'sha ajoyib qasr tomon olib ketdilar. Shirin o'z qal'asidan chiqib tog'dagi qasr sari yo'l olarkan, Hisraf sipohlarining barchasi uni tomosha qilishga chiqqandilar. Ularning orasida shahzoda ham bo'lib, otasini uncha yoqtirmas, Hisraf o'z o'g'lining ko'ngliga qaramaganidek, o'g'ilga ham shohning fe'li atvori ma'qul emasdi. Boshqalar qatori u ham Shirin borayotgan gulgun kajavaga mahliyo bo'lib boqar ekan, birdan boshlangan shamol pardani ko'tarib yubordi-yu, parivash qizning olamni o'rtovchi husnu jamolini ko'rgan Sheruyaning ichiga ishq olovi tushdi-da, oromidan ayrilib uyqusini yo'qotdi. Istirobi kun sari kuchayib, o'zi ular holatga yetdi. Qanday tadbir bilan Shirin visoliga yetishi mumkinligini o'ylagan shahzoda otasini o'ldirish bilan bu orzusiga erishishga bel bog'ladi. Shunday xayollar bilan o'ziga yaqin kishilarga yashirincha va'dalar berib, Hisrafning qarindosh u amaldorlarini ham o'ziga qaratib oldi. Hisrafning haddan oshgan zulmidan bezor bo'lgan saroy ahli Sheruyaga qasamyod qilishib, Hisrafni zindonga tashladilar. Ko'p o'tmay Sheruyaning buyrug'iga ko'ra zolim shoh qatl etildi. Taxtga chiqib boshiga toj kiygan Sheruya bo'lib o'tgan bu voqeani Mehinbonuga so'zlab berib, Shiringa o'zi uylanmoqchi ekanini izhor qildi. Malika uning sog'ligi yomonligini aytib, sog'ayganida o'zi bilganicha ish qilishi mumkinligini ta'kidladi.
Cahil Şeruya Şirin'ge maktub yolladı. Unda şunday deb yazılgandı. Ki bir kurmak bile husnunni ey hur, ul ottin ko'nglim andoq bo'ldi mahrur. Menga andoq ki ul ot soldi partav, ne farhod ul sifat kuydi ne xisrav. Dalil istar esang davo surub men, ki ishqingda otamni o'ltirib men. Vafo qilmoq bila komim ravo qil, visoling va'dasi aylab vafo qil. İba kılmaqligin ham gar bilur men, yakın bil ne kıla alsam kılur men. Şeruya'nın bu dağal sözlerden gamge tolgan şiirin, onu koruştan menge ulim yaxshiroqdir, deb fikir kılar eken, şah sözlerini özüge yetkazgan saray ayanıge, sözlerinin barchasi makul. Shohga mening duom bilan iltimosimni yetkazgin. Duodan so'ng mana bu so'zlarimni unga bayon qil. Qazodan kelgan har bir ishga rozi bo'lmay ilojimiz yo'q. Hisrobni o'ldirish qazo hukmi bo'lsa, sen nima ham qila olarding? Tangri bergan aql bilan ish tutganda, sening so'zlaringga e'tiroz bildirish xato bo'lar edi. Sen meni sevib qolganing kabi menga ham Farhodning ishqi tushgandi. Otangning adolatsizligi bilan vafot etgan Farhod barcha ishq ahlining yo'l boshchisi edi. U mening ishqimda jonini qurbon qildi. Undan ayrilib o'zimni chala so'yilgan qushdek his qilyapman. Mening bedorligim uning g'amidandir. Ishqimda o'shandek olam yagonasi ko'z yumdi. Unga azat tutmasam, ko'nglim xotirjam bo'la oladimi? Shuning uchun shoh ruxsat berib, shopur ozod etilsa, unga bir guruh odamlarni qo'shib jo'natib, Farhod jasadini shaharga olib kelishsa, men qora kiyib azat tutsam-da, jonimdagi ishq balosidan qutulsam, jismimni uning azoblaridan, ko'nglimni firoqidan xoli aylaganimdan so'ng so'zini bajarishga tayyorman. Agar shoh bu ishga rozi bo'lmasa, mening o'ligimnigina topadi dedi. Bu so'zlarni eshitgan Sheruya shodu xurram bo'lib darhol shopurni ozod qilishga buyurdi va Shirinning ko'ngli nimani istasa, shuni bajarsin deb farmoyish berdi. Shirin huzuriga kelgan shopur yerga bosh urib, ko'zidan qonli yoshlarini tinmay to'kar ekan, uni ko'rgan Parizod Farhodni yodiga olib, devonalardek faryod ko'tardi. Shu tarzda bir zamon motam tutishgach, Shirin shopurga Sheruyaning so'zlarini va o'zi o'ylagan tadbir mazmunini aytib berdi. Keyin shopurga 2-300 mulozimni qo'shib berdi-da, ularni Farhod yotgan tog' tomon yo'lladi. Shopur bilan mulozimlar ko'zlangan manzilga yetib borishgach, halqa bo'lib Farhod jasadini o'rab turgan yovvoyi hayvonlar va qushlarga ko'zlari tushdi. Jasadni ipak matolarga o'rab, shohona hurmat ko'rsatib, Shirin yuradigan kajava ichiga solib, yelkalarida ko'tarib yo'lga tushdilar. Bechora shopur to'xtovsiz faryod urib, jismini yara qilib yig'lab kelardi. Farhod bilan fig'on chekib xayrlashayotgan hayvonlar va qushlar yana u yotgan yer atrofiga to'planishdi. Shopur va mulozimlar jasadni armanga olib kelib, Shirindan yashirincha qasr ichiga qo'yishdi. Kerakli barcha ishlarni bajarib bo'lishgach, Parivashga xabar qildilar. Shirin o'z qasriga qanday mehmon kelganini eshitib, guldek ochilib ketdi va o'z mehmoniga mezbonlik qilishga shoshildi. Mehmonuga odamlarga ayting, meni bir dam xoli qoldirishsin. Men yetisha olmagan, g'amida jonimdan to'ygan yorim Shirin o'libdi degan so'zni eshitib, mening dardimda hayotdan ko'z yumibdi. Endi navbat menga yetdi, vafosini jonimga yashirib, jonimni uning oyog'iga nisor qilaman dedi-da, uzr so'rab uy ichiga kirdi va ichkaridan eshikni mahkamlab yopdi.
So'ngra kajava tomon yo'l oldi. Uning ichidagi mehmoni uxlayotganini ko'rib, boshiga quyosh kelganida ham uyg'onmayotgan Farhodiga boqib, u bilan birga uxlashni istagan Shirin yori yoniga yotib yuzini yuziga, ko'ksini ko'ksiga qo'ydi da, ko'nglidan shulalik bir oh tortib uyquga, qiyomatga qadar uyg'onmaydigan uyquga ketdi. Shirin uy ichiga kirib eshiklarini mahkam bekitib olganini ko'rgan mehmonbonu bilan saroy ayonlari uni shomgacha intizorlik bilan kutishsa ham qaytib chiqmasdi. Sabrlari tugab, eshikni ochmoqchi bo'lishdi. Ochilmagach, uni buzib ichkari kirishdi. Kajava pardasini ochib, Farhod bilan Shirinning yuzini yuziga, ko'ksini ko'ksiga qo'yib yotishganini ko'rishdi. Mehmonbonu ularga nazar tashladi-yu, fig'oni olamni buzib jon taslim qildi. Chunki Shirin uning joni edi. Uningsiz jonning keragi yo'q edi malikaga. Shu tufayli hayoti niholi sindi-yu, zamonaning ko'ngli ham undan tinchidi. Uch notavonning bunday o'limiga jonlarini fido qilsa arziydi. Eshitishimcha, o'sha oqshom bu yerda hozir bo'lgan chiltanlar 40 kishi bir xil tush ko'rishibdi. Tushlarida jannat ichidagi katta bir bog'da ulkan bir qasr bo'lib, uning zinatu bezaklari haddan tashqari chiroyli emish. Shu qasr to'rida nurdan bir taxt qurilgan bo'lib, unga ipak u baxmal ko'rpachalar tashlab qo'yilganmish. U taxtda Farhod bilan Shirin, ota-onalari va mehmonbonu o'tirishgan emish. Har birining jamoli bu olamdagiga qaraganda ming bora go'zalroq emish. Jannat xazinasining sohibi aytar emishki, Farhod o'z qalbidan joy olgan pokiza ishqi tufayli xonu sultonligidan, diyoru xonu monidan, so'ngra jahongina emas, jonidan ham kechib, o'tar chog'i shunday foniy bo'ldiki, haq uning ishqini boqiy ayladi. Majoziy ishqi haqiqiy ishq bilan almashdi. Baqo shahrida sultonlikka, haqiqat mamlakatida xonlikka yetishdi. Uning dardiga hamdard bo'lganlar, Shirin ota-onasi, mehmonbonu barchasining gunohlari kechirilib, jannat bog'iga sazovor bo'ldilar. Tush ko'rganlar uning mazmunini olamga yoydilar. Farhodning oshiqlikda olamga mashhur bo'lgani haqidagi xabar Xitoyu Chingacha yetib bordi. Bu paytda o'g'li hajrini chekkan Xoqon o'lib, taxtga uning ukasi chiqqandi. Onasi ham vafot etgandi. Bahrom Pahlavon lashkarboshi bo'lib yetishgan, jang qilganda Farhoddan kam emasdi. U sayyohlardan so'rab bo'lib o'tgan voqealardan xabar topdi-da, Xoqon huzurida unga Farhod bilan yuz bergan hodisalarni ma'lum qilib, ruxsat bo'lsa, Chinu Xitodan lashkar to'plab Arman mulkiga borib, Farhodni topsam-da, unga madadkorlik qilsam bo'lmasa, taqdir buyurganini ko'rsam deb iltimos qildi. Bahromdan xavfsirab yurgan Xoqon ham u o'libdi. Bu ham yo'qolsin, qayerni istasa o'sha yoqqa jo'nasin deb o'yladi-da ijozat berdi. Ruxsat bo'lganidan shodlangan Bahrom o'sha zahotiyoq qo'shin to'plab Arman diyori sari yo'lga tushdi. Manzilga yetgach, Farhod haqida odamlardan surishtirishni boshladi. Xalq Farhod azasini tugatmay turib, yana ikki kishiga motam tutilayotganini aytib berdi. Bahrom bu voqealardan yaxshi xabardor bo'lgan odamni so'ragandi, huzuriga shopur kirib keldi. Bahrom uning Farhodga yaqin do'sti ekanini, uning dardiga taskin berganini eshitgandi. Ikkovlari bir-birlari bilan so'rashib rosa yig'lashdi. Bahrom Farhod mozori ustiga qurilgan gumbazni ko'rib ichiga kirdi-da, fig'oni osmonga yetdi. Bir kecha kunduz o'sha yerda bo'ldi.
tinmay ko'z yoshini to'kayotgan Bahrom, ko'zim chiqsin sening ko'rguncha mundoq, kesilsin til so'zing so'rguncha mundoq, nelar kelmish boshingga g'urbat ichra, ni g'urbatlar chekibsan shiddat ichra. Ko'zing ochib ko'targil boshing oxir, ki kelmish bir hazin qo'ldoshing oxir. Bu ishning toqati mendan yiroqdur, muni ko'rguncha o'lsam yaxshiroqdur, deb nola qilardi. Taskin topgach, yer o'pib tashqariga chiqdi-da, Sheruyaga odam yo'llab, oldimga kelib savollarimga javob bersin. Agar gunohsiz bo'lsa, unga yaxshilik qilay. Begunohligidan shubhalanadigan bo'lsam, nima qilishni o'ylab ko'ray, dedi. Sheruya bu gaplarni eshitgach, Bahromning o'ch olishidan vahimaga tushib, tavba tazarru qilishga tushdi va kelgan odamga Farhodning o'limida gunohim yo'qligiga sen ham guvohsan. Otamning qotilligini bilib, uni o'ldirganimni ham bilasan. Bularni Bahromga aytib bergin. Men uning qoshiga borishdan qo'rqayapman, lekin uning xizmatiga tayyorman. Uni mendan qasos olish niyatidan qaytarsang, qiyomatgacha sendan minnatdor bo'laman, dedi. Sheruyaning bu so'zlarini eshitgan Shopur ham uning gunohsizligini, kelishga esa ojizligini aytdi-da, sen aytgan barcha ishlarni bajarishga ahdu paymon qilsin, deb qo'shib qo'ydi. Shopurning fikrini eshitgan Bahrom uning kelishidan voz kechdi-da, Shirav bu xalqqa qancha ziyon yetkazgan bo'lsa, shuncha pulni to'lasin. Manziliga qaytib borgach, yana shuncha mablag' jo'natishga qasam ichsin, deb buyurdi. Sheruya bu gapdan xursand bo'lib, bor xazinasini xalqqa topshirdi. Yana shuncha mol-u dunyo yuborishga ahdu paymon qildi. Keyin Bahrom arman elini yig'ib, kim Hisrafdan zarar ko'rgan bo'lsa, o'z haqini olsin, deb e'lon qildi. Bu so'zlarni eshitgan shahar xalqi, bizning har birimiz Farhod uchun jonimizni fido qilishga ham tayyor edik. Elning xohishi bilan taqdirni o'zgartirib bo'lmas ekan. Endi uni duo qilish bilan mashg'ulmiz, deb javob qilishdi. Bahrom hisobchilarga buyurib, bor pullarni xalqqa bo'lib berishni tayinladi. Keyin Mehinbonuning yaqin qarindoshlaridan birini taxtga munosib ko'rib, podshohlikka tayinladi. Uning adolatidan vayronalar obod bo'ldi. Xisrav xarob qilgan barcha imoratlar tiklandi. So'ngra Bahrom Chindan kelgan sipohlarga ko'pdan ko'p boyliklar berib, o'z vatanlariga qaytishga ruxsat berdi-da, Xoqon huzuriga borib, Farhod bilan Bahrom bir-birlarini topishdi, deb aytishni tayinladi. Sipohlarni kuzatgach, Bahrom Shopur bilan birga Farhod qabriga mujovir bo'lib qolishdi.